Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum bizani kuzatib turgan millatdoshlarimizga, vatandoshlarimizga. Mani ismim Ulug'bek Nurmuhammedov. Men Chicago Chicago O'zbek Amerika tashkilotini vakillaridanman. Mana shu Chicago O'zbek Amerika tashkilotida biz pandemiya paytida har xil webinarlar uyushtirishga ahd qilgan edik. Mana shu an'anani nima deydi davom ettirgan holda bugun ham bir chiroyli webinar uyushtiradigan bo'ldik. O'tgan safar bizani kuzatdinglarmi yo'qmi? Aziz G'oziyev bilan Applying to US Colleges mavzusida bitta chiroyli webinar qildik. Uni juda ham yaxshi kutib olishdi. Juda ham ko'p savollar bo'ldi, juda ham yaxshi kutib olishdi. Shu bilan birga bizga aytishdiki, kelinglar endi bir PhD magistratura jarayonlari haqida ham bir suhbat quringlar, chunki PhD hamda magistraturaga kirmoqchi bo'lgan Amerikada yashayotgan millatdosh vatandoshlarimiz, O'zbekiston, Qirg'izistondagi millatdosh vatandoshlarimiz bor. Ularga ham bir ma'lumot bo'lsin degan ma'noda bir iltimos qilishdi. Keyin Aziz G'oziyev bilan bir chiroyli bir ingliz tilida suhbat qildik. Chunki endi biz o'yladikki, ya'ni Amerikaga o'qishga kirmoqchi bo'lganlar ingliz tilini bilish kerak baribir. O'shanga kelinglar bir ingliz tilida qilinglar deb. Keyin ko'pchilik taklif etdiki, yo o'zbek tilida ham qilinglar bir deb. O'shanga mana hozir ko'rib tursizlar, qora soch, qora ko'z, mendan tashqari hammada qora soch. O'sha hammamiz yig'ilib bir gaplashaylik dedik. Bugungi bo'ladigan asosiy suhbatimizni, demak, o'sha AQSh universitetlariga PhD va magistratura bo'yicha o'qishga kirish va o'qish jarayoni shunaqa deb nomladik. Bir qancha ishtirokchilarimiz bor, ularni men birma-bir tanishtirib o'tsam. Birinchisi doktor Sherzod Madrahimov, kimyo fanlari bo'yicha Qatardagi Texas A&M universiteti professori. Sherzodga qo'lingizni qo'ysangiz. Rahmat, hurmatli vaqtingizni ayamasdan mana qilgan uchun. Bilamiz Qatarda hozir kechqurungi 6. Shunga qaramasdan nima deydi xin degan uchun katta rahmat. Keyingisi bo'lsa, Ikromjon To'xtasinov, siyosatshunoslik bo'yicha University of Illinois Urbana-Champaignda birinchi kurs PhD talabasi. Ikromjon, katta rahmat. Hozir Champaigndamisiz, Chicagodamisiz? Yo'q, hozir darslar onlayn bo'layotgani uchun Chicagodaman. Aha, rahmat katta. Kan Chicagoda yomg'ir yog'yapti, hurmatlilar. Keyingisi bo'lsa, Azamat Abduqodirov. Azamat Abduqodirov bo'lsa, DePaul University'da software engineering bo'yicha magistratura qilgansiz, to'g'rimi Azamat? To'g'ri. Hozir qayerdasiz Azamat? Hozir Capital One bankida software engineer bo'lib ishlayapmiz. Chicagodamisiz? Chicagodamiz. Azor, juda ham zo'r. Men ham Chicagodaman. O'zbek tilida qilamiz darslarni, ya'ni webinarni o'zbek tilida qilamiz, lekin hozir o'zi sezgan bo'lsangiz kerak. Yani Texas A&M University, University of Illinois Champaign-Urbana, DePaul University, English ketdi buyog'i. Chunki o'zbek tilida ham aytsak bo'ladi, lekin bu universitetlar har holda ingliz zabon universitetlar. Shuning uchun ham agar ruxsat bersangiz bir narsani aytib o'tmoqchiman. Iowa State University bor, Iowa State University bor. O'sha qa bir borganimda bir germaniyalik olim bor edilar, Volker Hegelheimer degan inson. Shu odam bilan gaplashib turdim-da, u odam aytdilarki, man dedilar o'tgan yili sabbatical dedim, ya'ni professorlar o'sha bir yilmi, olti oymi o'qishdan tashqarida o'zlarini ilmiy ishlarini qilishadi, dars berishmaydi, lekin universitet ularga oylik berib beradi. Ya'ni shunaqa qilib o'zlari asli Germaniyaga bordim-da, sabbatical Germaniyada qildim bir yil dedilar. Men endi xursand bo'ldim-da, aytdimki, siz dedim Germaniyada bo'lgan bo'lsangiz, nemis tilida qilgan bo'lsangiz kerak deysiz, sabbatical nemis tilida lektsiyalar, ma'ruzalar o'qigan bo'lsangiz kerak deysam, yo'q deydilar. Qatta deydilar, ingliz tilida qildim. Nimaga ingliz tilida qildingiz desam, Amerikada magistratura qilgandan keyin, Amerikada PhD qilgandan keyin, inglizcha kitob, inglizcha maqolalar o'qigandan keyin o'zimni ona tilimda bir ma'ruza o'qish qiyin bo'lib qoldi degan bir chiroyli gap aytdilar. O'shanga bugun ham bizani kuzatayotgan millatdoshlarimiz, vatandoshlarimiz to'g'ri uchun asli xohlasangiz, xohlamasangiz ba'zi bir kalit so'zlar, universitet nomlari, darajalar, hujjatlar inglizcha ketib qolishi mumkin. Mana shu paytlarida bir qo'limizdan kelgancha tushuntirish berishga harakat qilamiz. Agar qanaqadir savolingiz bo'lsa, YouTube live orqali yoki shu Zoom orqali bizga savol bersangiz, men moderatorlik qilib shu tushuntirish berib ketamiz, xudo xohlasa. Unaqada boshlaylik. Birinchi beradigan savolim bizga endi kontekst kerak-da. Hujjatlar topshirishdan oldin, o'qish jarayonlaridan oldin bizga bir kontekst kerak. O'zingizni bir qisqacha tanishtirsangiz, mana ismingizni bilamiz, nima ish qilganingizni bilamiz. O'zbekistonni qayeridansizlar? Qaysi universitetda o'qigansizlar O'zbekistonda? Bu yerda qayerda o'qigansizlar? Shu bo'yicha bir iltimos etib ketsanglar, Sherzod aka, siz boshlab bersangiz. Assalomu alaykum. Men o'zbek tilida Namangandan bo'laman.
aksent nam gapirganda ba'zida bilinib turadi, ada bitilib gapirishga harakat qilsam ham bizda Namanganda ozgina shey va salpal bilinib turadi agar. Biz ham shu vatsa-vatsa hech bir anaqa o'rgana olmadim. Adabiy tilda gapirish kerak edi shuning uchun. Adabiy tilda gapirish kerak edi. Bu gap to'g'riligi. Keyin shu 99-yildan 2003-yilgacha anaqada o'qiganman. Maktab vaqtida ximiya olimpiadalariga borib yurardik. Har xil darajadagi olimpiadalarga qatnashib, keyin ximik texnologiyasida o'qiganman, ximiya texnologiya universitetida. 2003-yilda bitirib, undan keyin 2004-yildan 2007-yilgacha Alabama'da magistratura qilganman. Qaysi universitet? Endi u University of Alabama Huntsville degan universitet bor. Alabama'ning shimolidagi universitet Huntsville degan shaharchada. U yerda magistratura qilgandan keyin University of Illinois Urbana-Champaign'ga PhD'ga kirganman. Ya'ni PhD aspirantura desa bo'ladi bizda. Aspiranturaga kirganman. Aspiranturada shu 2007-yildan 2012-yilgacha o'qib, undan keyin Chicago'da Northwestern degan universitet bor. Chicago'ning shimol tarafida Evanston degan shaharchada. U yerda postdoc, ya'ni postdoc degani bizda kichkina ilmiy xodim, shunaqa haliga ilmiy xodim degan narsaga to'g'ri kelsa kerak. Shunaqa ish bor, ya'ni graduate studies tugagandan keyin ayniqsa tabiiy fanlarda bu juda ham keng tarqalgan postdoc qilish. Bu postdocda uncha yaxshi oylik to'lamaydi, lekin juda ham kvalifitsirovan odamlarni kichkiroq oylikka olib ishlatsa bo'ladi. Faqat research qilinadi, faqatgina ya'ni ilmiy ish bilan shug'ullaniladi. Bu keyinchalik masalan mustaqil karyera qilmoqchi bo'lsa, ya'ni mustaqil karyera degani masalan professorlik qilmoqchi bo'lsa, boshqa joylarda asqotib qolishi mumkin. U boshqa o'zini haqiqiy sohasidan boshqa sohaga ham egallab, shuni ikkitasini qo'shib, ya'ni qanaqadir ma'noda professorlikka tayyorgarlik bir qismi sifatida o'tiladi. Keyin shu 15-yilda Qatarda ish boshladim. Texas A&M University, yaxshi bilasizlar, Texasda College Station degan shaharda Texas A&M degan universitet bor. Bu universitetni filiali bor, ya'ni branch campus deyishadi. Biz kimligimiz bilan bog'langanmiz desak bo'ladi. Bu xuddi o'sha universitetga o'xshagan universitet, ya'ni shu universitetning o'zi endi Qatarliklarning puli ko'p bo'lganligi uchun bolani yo'qqa jo'natishmaganda universitet shu o'zlariga olib kelib qo'ya qolishgan. Bizga o'xshagan universitetlardan bir nechta bor. Masalan, Georgetown bor, Northwestern bor, Weill Cornell degan universitet bor. Yana Virginia Commonwealth University bor. Chiqilib bir necha universitetlarni olib kelib, bu yerda Education City degan universitet umumiy katta multiversity deyishadi, ya'ni university emasda multiversity, multi universitet desa bo'ladi, ya'ni har xil sohalar bo'yicha bizniki injeniyerlik sohalarini o'qitadi. Shu yerda ishlayapman. Katta rahmat. Katta rahmat. Hozir uzr, men telefonimga qarab o'tga qarab turibman, YouTube live ham ketish kerak. O'shanga hozir bu muammoni hal qilishga harakat qilamiz. Sherizdagi siz hozir bir nechta kalit so'zlarni aytdingiz-da, bu ya'ni o'sha bizani kuzatayotgan vatandosh millatdoshlarimizga foydali bo'ladi deb o'ylayman. Masalan, o'sha Namangandan boshladingiz, kimyo texnologiyasi universitetidan boshladingiz, University of Alabama'dan keldingiz. Men endi qisqagina aytib o'tmoqchiman, University of Illinois Champaign-Urbana, ya'ni dunyoda 25-o'rinda turadigan reytingi bo'yicha anaqa tarzda. Kimyo bo'yicha birinchi 10-talikda. Bir kimyo bo'yicha to'p, yo'q, yaxshi aytdingiz. Kimyo bo'yicha birinchi 10-talikda. Kimdir o'ylashi mumkin, maqtanyaptimi deb. Yo'q, Amerika bu juda muhim. I mean, it's a fact. O'shani aytaman, Amerikada muhim, shuning uchun ham kontekst berib ketishga harakat qilamiz-da. Yoki misol uchun Northwestern'da postdoc o'qishdim dedingiz. Northwestern kimyo bo'yicha bilmayman nechinchi o'rinda, Amerika o'xshash. Yo'q, kimyo bo'yicha u birinchi 4-talikka kiradi. Ko'rdingizmi? O'zi universitet sifatida 10-o'rinda turadigan dargohda, ya'ni katta dargohlarda ishladik, yoki Qatardami, qatta bo'lsa ham Texas A&M har holda endi dunyo tanigan dargohda, to'g'rimi? O'shanga juda ham xursandman sizdagi millatdoshimiz shunaqa joylarda, katta joylarda ishlayotganingizga. Endi keyingisini Ikromjonga o'tamiz. Ikromjon, siz O'zbekistonning qayerdansiz? Qaytlarda o'qidingiz? Hozir endi bilamiz, Champaign Urbanadasiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yana bir bor taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Men ham Sherzod akaga o'xshab Namangandanman. Bugun Namangan mafiyasimi? Bilmasdan xabarimiz to'g'ri. Namangan ilmga chanqoq insonlar bo'ladi-da shunga. To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Bu fakt. Marhamat. Ancha yoshim kichkinaroq, lekin menimcha nisbatan
1993 yılda tug'ilganman. 2012 yıl Namanganda litseyi tugatib, Toshkentdagi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya. Qisqa qilib aytganda diplomatiya universitetiga xalqaro munosabatlar yo'nalishi bo'yicha qabul qilinganman. 2017 yıl bizda mana diplomatiyada 5 yil o'qiladi. Hozir 4 yil bo'ldi, biz paytimizda 5 yil edi. Bu yoqda 5 yil o'qib, 2017 yil mana Amerikadagi Notre Dame universitetiga kirgandim. İyulda o'qish tugatib, o'sha payt avgustda Amerikaga kelganmiz. Bu yoqda magistratura, Global Affairs, xalqaro munosabatlarga yaqin public policy qismi ham bor. 2019 yilda tugatdim, mana 1 yildan keyin PhD'ga topshirdim. University of Illinois Urbana-Champaign'ga. Hozir political science siyosatshunoslik yo'nalishi bo'yicha doktorantura qilyapman. Rahmat, rahmat kattakon aytib o'tganingizga. O'zi bu yerda azamat bir nima deydi, g'alati holat bo'lib qoldi. Chunki Sherzod akam, Ikromjon Namangandanlar bizga uchalamizni bog'laydigan bir narsa bor. Sherzod akam University of Illinois-Champaign Urbana'da PhD qilganlar. Ikromjon hozir University of Illinois-Champaign Urbana'da PhD qilyaptilar. Men o'sha dargohda magistratura qilganman. Bizga bilmasdan meniki lekin tilshunoslik sohasi bo'yicha bo'lgan. O'shanga bizga bilmasdan bir yig'ilib qoldik. Endi nima deydi, tanishlarni xohladik. O'shanga bizani uchalamizni ham alma materimiz shunaqa. Agar bizdan Champaign Urbana'ni tilida so'rasangiz, qoningizni qanaqa rangda desiz, bizani qonimiz ko'k bilan olov rangda. Blue and orange. Bizani qonimiz shunaqa, ya'ni o'tdi shunaqa qilib o'rgatishadi. Azamat, o'zingizni tanishtiring. O'zbekistonni qayerdansiz, nimalar qildingiz? Mesmim Azamat Abdulkadirov, Qoraqalpog'iston Respublikasining Ilqila tumanidanman. Mashalloh. Shu 2007-2011 yillari Toshkentdagi Westminster universitetini tugatganmiz. O'zi soham bo'yicha commercial law o'qiganman u yerda. 2016 yili Chicago'ning DePaul universitetiga software engineering sohasi bo'yicha magistraturaga o'qishga kirganmiz. Так, magistraturamiz boshqa sohada bo'lganligi sababli qo'shimcha fanlarni olib, magistraturani tugatish nimasi bor ularda? Programmasi bor shu. Qo'shimcha 1 yillik o'qish o'qiladi, 6 ta fani bor, o'shini o'qitgandan keyin keyingi asosiy magistratura fanlarini qo'shib olib o'qisa bo'ladi. U yerni tugatib, 2019-da DePaul universitetini tugatganman. Hozirda Capital One va Capital One bankida software engineer bo'lib ishlayapmiz. Zo'r. Juda ham katta rahmat. Ishlaringizga omad. Men to'g'risini aytaman, bizni kuzatayotgan aziz mushtariylarimizni men Sherzodakani o'zim shaxsan bilardim. Ikromjon bilan bo'lsa 3 hafta oldin yaqindan tanishdik, to'g'rimi? 3 hafta oldin ko'rishib tanishdik. Azamat bilan umuman ko'rishmaganmiz. Ya'ni nima bo'ldi? PhD talabalari, to'g'rimi? Yo, bir marta ko'rishganmizmi? Gaplashdik, to'g'rimi? Gaplashdik-chi? Gaplashib ana qildik. Shu ya'ni aytmoqchimanki, biz xohladik, kim xohlovchilar bo'lsa, istovchilar bo'lsa, kelinglar o'zingizlar tajribangizni biz bilan almashinglar degan ma'noda. Demak, bugun magistratura hamda PhD to'g'risida gaplashamiz. Endi birinchi savolda magistratura to'g'risida gaplashaylik, kelinglar. Masalan, Sherzodakiy University of Alabama, this says Azamat says o'sha DePaul University da qildingiz, yoki Ikrom Johnson's versus Notre Dame'da qildingiz. Nimaga mana shu universitetlarni magistratura yo'nalishi bo'yicha tanladinglar? Yoki boshqa universitetlar ham bormidi? Yoki faqat shu universitetlar sizlarga, ya'ni imtiyozlar berdimi? Sizlarga boshlab berasizmi o'zingiz? Bu juda ham qiziq savol. Men birinchi o'rinda nima uchun shu universitetlarda magistratura qildinglar degan savol bermasdim. Nima uchun aynan magistratura qildinglar degan savol beradi. Masalan, so'rab qarsa, siz ham magistratura qilgansiz, men ham magistratura qilganman. Vaholanki, masalan, bizni oxirgi oladigan darajamiz PhD bo'lgan, aspirantura qilganmiz, masalan. Bu narsa aynan O'zbekiston uchun nima desam bo'ladi? Davr talabi desa ham bo'ladi, masalan. Shunaqa, masalan, birdaniga yaxshi universitetga aspiranturaga qabul bo'lish o'ta qiyin. Amerikada, O'zbekistondan chiqib turib, xohi diplomatiyani tugatib, bu haqiqatda. Ya'ni har birimiz topshirganmiz, misol uchun, men agar, you know,
noto'g'ri informatsiya bergan bo'lsam, bemalol to'g'rilashinglar mumkin, lekin xohlagan sohada, xohlagan universitetda bitirgan bo'lsa, Amerikadagi xohlagan universitetda, ya'ni yaxshi universitetdan aspiranturaga kirish juda ham murakkab. Shunaqa, birinchidan. Shuning uchun, masalan, shaxsan men uchun u meni qabul qilgan joyga kirganman. Va endi biz bu yerda tavsiya berganligimiz uchun men shuni aytardimki, hozirgi holatdan kelib chiqib albatta birdaniga aspirantura qilish aslida oddiy holat, masalan, amerikanlar, boshqa davlat vakillari, xitoylar, yaponlar birdaniga aspirantura qiladi. Masalan, ichki misol kimyoni, kimyodan ichki magistratura qilib, keyin aspirantura qilmaydi. Borib birdaniga aspirantura qiladi masalan. Bizda lekin magistratura oldin qilish yaxshi fikr bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki magistratura nima desa bo'ladi, tramplinga o'xshagan narsa bo'lib qoladi masalan, yaxshiroq universitetga bo'lish uchun. Masalan, siz kelajakda yaxshi joyda ishlamoqchi bo'lsangiz, ayniqsa aspiranturani yaxshi sifatli aspirantura qilmoqchi bo'lsangiz, shubhasiz yaxshi olimlar bilan ishlashingiz kerak. Yaxshi olimlar qayerda bor? Yaxshi olimlar yaxshi prestijli deb aytadigan universitetlarda bor. Reyting katta bo'lgan universitetlar bor. U yerga qanday kiriladi? O'zbekistondan birdaniga kirish endi balki bo'lishi mumkindir, lekin o'ta murakkab narsa. O'ta ularni qabul qilish u yerga birinchidan amerikanni o'zi kirishga qiynaladi. Ochilib turishadi. Yaponlar, boshqalar va hokazo, xitoylar, nima kim bo'lsa, yevropaliklar. Shuning uchun birinchi magistratura qilish yaxshi fikr aslida va hayot tajribasi ham albatta shuni ko'rsatib turibdi. Menga it was a nima edi? Menga bu narsa qulay edi, menga imkoniyati bor edi shu yerga kirish. Bizda mana hozir katta ministr ishlayotgan bitta oka bordilar, biz bilan litseyda o'qigan, ular Umiddan kelib shu universitetga o'qib ketgandilar. Ularni O'zbekistondan xabar bor edi. University of Alabama, Huntsville, uni O'zbekistondan xabar bor edi. Shu okani qisman yordamlari bilan o'sha yerda magistratura qilish imkoniyatim bo'lgan. Rahmat kattakon, to'g'ri aytasiz. Ya'ni O'zbekistondan turib, to'g'ridan to'g'ri bo'ldigi magistraturaga PhD ga kirish bu ozgina amri mahori, chunki shuningdagi madaniy farqliklari ham bor-da, to'g'rimi? Misol uchun, O'zbekistondagi dars berish uslublari, bu yerdagi uslublari, O'zbekistondagi talablar, bu yerdagi talablar. Ya'ni bola aqlli bo'lishi mumkin, lekin mana shunaqa farqliklarni bilmasdan turib topshirish o'z-o'zidan bu yerdagilarni yuziga bir ko'ziga bir g'arib ko'rinadi, boshqacharoq bo'lib ko'rinadi. Shuning uchun ham masalan, topshirish kerak. Bitta kichkina misol uchun, endi sizlar ko'p, sizlar asosan endi IT ni hisoblamaganda asosan anaqa fanlarda o'qiysizlar, nima deydi? Ijtimoiy soha. Ijtimoiy sohada o'qiysizlar. To'g'ri. Ilm fanlarida yaxshi o'qitish uchun, ilm fanni yaxshi o'qitish uchun pul kerak. Birinchidan, masalan, har xil tekshirish moslamalari, uskunalar, masalan, haqiqiy reaksiyani qo'yish uchun anaqa boshqa imkoniyatlar kerak. Bu imkoniyatlarning ko'pchiligi bizda yo'q. O'zbekistonda hech qayerda yo'q, masalan, bunaqa imkoniyatlarning ko'pchiligi. Ya'ni siz hech qanday ximiyaga kitobda ozgina o'rganiladi, lekin kitobda o'rganilgan ximiya bu haqiqiy ximiyani bildirmaydi-da. Shuning uchun bizda juda ham katta aloqa bo'ladi. Ya'ni bu hayot nima deydi? Bu haqiqati, bu hayot haqiqati. Zamonamiz haqiqati bo'lguncha men shuni aytayapmanki, O'zbekistondagi ayniqsa ilm tabiiy fanlar bo'yicha hozirgi sharoitdan kelib chiqib o'qitish darajasi bu yerdagidan endi nazariy jihatdan balki yaqinlashishi mumkin, lekin amaliy jihatdan ancha qiyin. Ancha qiyin masalan. Chunki masalan ijtimoiy fanlardan farqli o'laroq, masalan, universitetni bitta parta bilan, doska bilan, bitta kutubxona bilan ochib bo'lmaydi. Unga laboratoriya kerak, uskunala kerak, boshqa narsalar, ximikatlar kerak va hokazo. To'g'ri aytasiz. To'g'ri. Bu gaplarga men juda ham yaxshi qo'shilaman. Rahmat farqlilarni aytganingiz uchun. Ikromjon, siz Notre Dame'ga to'g'rimi? Nima bo'ldi sizda? Sherzod aka ning fikrlariga qo'shilaman. Savol albatta, nima uchun magistratura qilish xohlagansiz? Degan ma'noda berilganda albatta odam o'ylaydi, nima uchun Amerikaga? Nima birinchi navbatda nima uchun Amerika yoki nima uchun chet davlatga? Nima uchun keyin aynan mana shu universitet, boshqa universitet emas? Mana Sherzod aka aytib o'tganlaridek, Amerika bo'lishining sababi bu yoqda
hani political science deyimiz mi yok ki başka şerzutukeni yönelişlerdeki tabii falan mı? Cüdyem Rojnay. Üniversitetli umumi organda Amerika'da dünyada birinci orunda türedir. Şunun için eğer cüdyem sıfatlı talim olmak için olsa adam tabii Amerika'ya yok ki olmasa Angile'ye çünkü o şekilde davletliğe borun. İkinci de üniversite masalası da. Üniversitet masalası da cüdyoku üniversitelere topşırıladı. Bu tabii olad. 10'da yok ki 10'dan yukarı kopra üniversitelere. Kabul kıya üniversiteye gelesiz. Şimdi 10'da üniversiteye talihatken en türlü hal odam uzun tarozge soladiyan ölçemler bu. Bizdeki üniversitet grant verişi şart bu ya. Çünkü Amerika'da okuş cüdyen kımat. Eğer grant vermesi tabii ki bunu uzunuz çöntenizden dolayı toplaya olmayız. Notre Dame afzalli tomanı, bundan başka yani bir üniversite kırgen mi? Lekin Notre Dame talegenim. Notre Dame cüde katta boy üniversite. Bundan taşkarı ile yangi school açıkendi. School of Global Affairs. Yangi fakülte de sapoladı. Yangi fakülte de açıkendaki yen birinci talebelerge, daslapki talebelerge, hamaski 100% grant birişken. Bu de yani okuş tikin. Ondan taşkarı stipendiyen bir şey. Şu sebepten bu üniversiteki yani 5. kursluyumda topken bulsam mesela bu üniversite. Uşa payıda topşırışki tergelliği boşlanıp dekabrıda topşırken bulsam fevralda da uçuşa kabul kıyım. İyiyumda diplomatini tügettim. Notre Dame'ye yani uçuşa kıyım var. Şimdi umumiy roq qilib gapiriladigan bo'lsa, masalan, siz mana Shersatiga o'xshab, menga o'xshab boshqa viloyatdan bo'lsangiz, Toshkentga kelib o'qisangiz, ko'p o'zimni tengdoshlarimni ko'rganman, o'qishni bitirgandan keyin birdaniga ish topish masalasi ko'ndalan qo'yiladi. Agar siz viloyatdan bo'ladigan bo'lsangiz, Toshkentda bu masala juda ham qiyin. Ya'ni uy-joy masalasi bor, o'sha paytda mana propiska masalasi bor edi. Undan tashqari diplomatiyada o'qisangiz, davlat ishida ishlamoqchi bo'lsangiz, boshlang'ich oyliklar unchalik katta emas. Chunki moliyaviy qiyinchiliklar ko'p talabalarni boshqa davlatlarda o'qishni davom ettirishga qisman majbur qiladi. Ya'ni boshqa imkoniyat yo'qdagi tuyuladi. Agar moliyaviy jihatdan nima deydi, kuchli bo'lmasangiz. Shu sababdan men o'zimda yo boshqa tengdoshlarimda ko'rganman. Ulardagi yagona variant boshqa chet davlat universitetlariga o'qishga borib, u yerdan yoki O'zbekistonda turli xil imkoniyatlarni qidirish bo'lgan. Agar chet elga kelib o'qisangiz, chet elda yoki O'zbekistonda ham ish topish, moliyaviy jihatdan imkoniyatlaringiz ko'proq bo'ladi. Bu sababdan ko'pchilikda chet elda o'qish bo'yicha o'qish tugatgandan keyin, bakalavr tugatgandan keyin niyat bo'ladi. Va bu narsani ko'p tengdoshlarimda ham ko'rdim. Hozirgacha aytaylik yarmi desam xato bo'lishi mumkin, yarmiga yaqin tengdoshlarim chet elda magistratura yoki boshqa yo'nalishdagi darajalarda o'qishyapti. Aha, yaxshi. Kattakon rahmat. Endi Azamatga kelsak, Azamat sizniki DePaul University, ya? Ha, shunaqa. Ha, Chicago'da bo'lsangiz, DePaul University'ni ko'p ko'ramiz. Ha, kampusiga har xil joyda. Nimaga DePaul University, Azamat? Ha, birinchidan nimaga magistratura, ikkinchisi nimaga DePaul University? Ikromjon aytib o'tganlardek, men ham viloyatdan, Qoraqalpog'istondanman, Toshkentda o'qish tugatganimizda men ham shu muammolarga duch kelganmiz. Yo, propiska masalasi, boshqa tashqari Westminster'da commercial law, ya'ni yuridik soha bo'yicha tugatganmiz. Timbole soha bo'yicha ish topishga juda ham qiynalganmiz. O'shandan keyin Amerikaga kelib, o'qishga magistratura qilishga qaror qildik. O'yladim, agar Amerikaga kelib law bo'yicha o'qisam O'zbekistonga qaytib ketgandan keyin yana shu masala bu shu masala yana oldindan chiqardi. Sababi gumanitarniy soha bo'lganda ham lovda masalan bu soha bo'yicha o'qib O'zbekistonga qaytgan bilan ham u yerdagi o'qitgan narsasi bizanikiga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri.
boshqalar. O'yladim o'sha hozir o'sha 2003 paytlarda ham IT sohasiga talab juda ham katta edi. Diplom sohasi diplom universiteti bilan tanishganimda u yerda backgrounding bakalor backgrounding boshqacha boshqa sohada bo'lsa ular o'sha computer science software engineering bo'yicha magistraturani qilsa bo'ladi, lekin talablari minimum o'sha bakalavrda o'qigan overall GPA'ni hisobga olishadi va TOEFL ozgina yuqoriroq bo'ladi. O'qishga kirgandan keyin u yerda 6 ta qo'shimcha fan bor. O'sha 6 ta qo'shimcha fanni qo'shib olasiz yoki bo'lmasa o'sha fanlar bo'yicha imtihonlardan o'tsangiz, o'sha fanlarni o'qimasdan o'shalarni skip qilsa bo'lardi. Men tayyorlandim o'sha sohalar o'sha fanlar bo'yicha fundamental fanlar bo'yicha tayyorlandim. O'sha yerga o'qishga kirib bir ikkita fanlarni oldim, bir ikkitalarini imtihonlardan o'tib, skip o'rib qilib, o'sha magistraturani qo'shishi o'zining asosiy magistratura 2,5 yil bo'ladigan bo'lsa, plus 1 yillik qo'shimcha yili bor edi. O'shalarni 3 yil davomida tugatib oldik. Ya'ni buni aytayotgan maqsad o'sha Diplom universitetida backgrounding, ya'ni bakalavr boshqa sohada o'qib turib, masalan, boshqa gumanitariy soha bo'lishi mumkin. O'shalarni o'sha yerdan o'qib turib, u yerda IT bo'yicha magistratura qilsa bo'lardi. O'shanga Dipolda o'qish Dipolga kirgandi. Rahmat kattakon. Demak, hozir tariximizni bilamiz. Chunki bu narsa muhimda, chunki men aynan mana shu mavzuda so'radim, chunki kontekst juda ham muhim. Mana ba'zi birimiz mana Azamat Qoraqalpog'istondan, men Toshkentdan, misol uchun Sherstika, Ikromjon Namangandan, Chicago'ni o'zida ham mana Amerika universitetlarida o'qigan millatdosh vatandoshlarimiz bor-da. Ularga ham qiziqdi. Bir xillarda eshitaman-da, men Namanganni palon-palon qishlog'idan edim yoki Andijonni palon-palon joydan edim. Odamlarimiz so'rashadi, o'zi Amerikaga borib o'qishni orzu qilsa bo'ladimi, magistr qilishni orzu qilsa bo'ladimi, yoki aspiranturada o'qisa bo'ladimi deb. Shuning uchun ham mana mana shu joylarga urg'u berib ketyapman, chunki rostdan ham bo'ladi. Mana hammamiz har xil joydan keldik. Har xil, ya'ni oilaviy, iqtisodiy, oilaviy sharoitimiz ham har xil bo'lgan. O'shanga shu joylari qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Endi hujjat masalasiga kelaylik. Odamlarni bitta chiroyli gaplari bor. Bir xillarda aytadilar-ya odamlar, umrlari uzoq bo'lsin, aytadilar-ki, san o'zing odammassan, hujjat bilan odamsan deydilar. O'shanga o'xshab, ya'ni magistraturaga topshirish jarayonida nimalar bo'lgan? Mana misolchi birinchi kelinglar, Sherstika siz boshlayvering, chunki sizniki aniq fan, keyin Azamatga o'tamiz, keyin Ikromjon ijtimoiy sohalar bo'yicha. Magistraturada eslay olasizmi, misolchi chet ellik talabalarga qaysi payt deadline edi, to'g'rimi, hujjat topshirish kuni? Qaysi hujjatlarni topshirgansizlar? Shu bo'yicha qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan? Aytib keta olasizmi, rahmat. Birinchi narsa, men tabiiy fanlarda topshirganim uchun bizdagi eng katta muammo tabiiy fanda o'qiganlar ingliz tili bilmasligi. Topshirilgan dokumentlarga keladigan bo'lsak, albatta ingliz tili bo'yicha imtihon topshirish kerak. Ya'ni TOEFL, hozir IELTS adashmasam popularniy bo'lib ketyapti. Ko'proq. Shunaqa IELTS vaqtimizda biz o'qishib topshirgan vaqtimizda TOEFL ko'proq topshirilardi. Shunaqa. Keyin TOEFL topshirilardi, keyin GRE degan imtihon bor. GRE imtihoni bu GRE general test bu umumiy imtihon. Qisqasi nima desam bo'ladi, siz bir nima tushunasizmi o'qib deganga ma'noga keladigan. Matematikasi bor ozgina, keyin ozgina logikasi bor, ozgina tili bor. Ya'ni siz kitob o'qib tushunasizmi, kelib logistik fikr yurita olasizmi, hech qanaqa nima desam ixtisoslik bo'yicha savollar yo'q GRE general testda. Bu bilan birgalikda, masalan, men PhDga topshirayotgan vaqtimda aynan O'zbekistonda bo'lganim uchun subject test ham olganman. Yaxshi, ya'ni nisbatan o'zini hurmat qiladigan universitetlar GRE ni subject testini ham so'rashadi. Subject test qanaqa test?
subject test. Masalan, kimya bo'yicha bor, fizika bo'yicha bor, yana biologiya bo'yicha bor, har xil fanlar masalan, computer science bo'yicha ham bor masalan. Har xil fanlar bo'yicha bakalavriat darajasidagi ilmga asoslangan, bilimga asoslangan imtihon. General test. U imtihonda sizga percentile baho beradi. Albatta ularga pul to'lash kerak va hokazo va hokazo. Masalan, men ishimda bor. Men topshirgan vaqtimda u 2000-yil boshlarida, 2003-2004 yillarida. Nima bo'lganda, GRE olsa bo'lardi O'zbekistonda. GRE general test olsa bo'lardi, lekin GRE subject test olish qiyin, olish mumkin emas edi. GRE subject test juda ham qiziq holat bo'lgan, o'shanda Ashxobodda, Turkmanistonda, Ashxobodda qaysidir bir datada available bo'lgan, ya'ni mumkin bo'lganda olish, ya'ni yozilish mumkin bo'lgan. Men unga yozilganman. O'zimcha Ashxobodga boraman, Ashxobod bilasiz Turkmaniston qanaqa. Aliga biki davlat u borish uchun telefonla qilib planlashtirib shunaqa bo'lgan. Albatta borishga shart bo'lmagan, lekin aytmoqchi bo'lganim, shu testni olish kerak. Olsa yaxshi bo'ladi. Hech bo'lmasa GRE general test olish kerak va TOEFL yoki IELTS olish kerak til bilimi bo'yicha. Qolgan narsa uncha muhim emas. Ya'ni albatta bizda nima olinadi? Reference olinadi bizda, reference letterlar olinadi, lekin bu yerda bitta narsa bor, confidentiality degan narsa bor. Masalan, reference letterlar olishda confidentiality degani ishonchlilikka o'xshagan narsa. Bu narsa masalan, u sizga bildirmasdan yozyaptimi va hokazo va hokazo. Masalan, men topshirgan vaqtimda reference letterlarni qisqasi o'zim yozib berganman, chunki biz men olgan professorlar ingliz tilini bilishmasdi. Shunga o'rganman, endi u qanchalik og'irligi bo'lgan to'g'risi u vaqt umuman anaqa ham yo'q hali. Fikrim yo'q bu haqda. Keyin yana o'sha siz aytganidagi statement of purpose yozilib, statement of purpose ijtimoiy sohalarda muhim bo'lishi mumkin, lekin ilm fan sohasida u ham unchalik ko'p qarashadi deb o'ylamayman, chunki bizda ko'proq biroz fikrlash qobiliyati, unaqa yozish qobiliyati kerak. Har bir sohada yozish qobiliyati juda ham muhim. Lekin ijtimoiy sohalarga qaraganda ilm tabiiy fanlarda bu narsa kamroq talab qilingan bo'lishi mumkin. Shunga shunaqa. Keyin albatta tarjimasi, o'sha aytganidek diplom tarjimasi, diplom qo'shib tarjimasi va hokazo va hokazo narsalar ham albatta kerak bo'ladi. Kattakon rahmat Sherifdaka. Hozir aytib o'tmoqchiman va nihoyat menimcha YouTube live ga chiqyapmiz hozir. Yarim soatdan keyin, lekin ungacha Zoom da hozir bir qancha odamlar kirishdi. Uzr so'raymiz. Aha, mana chiqdik. Zo'r bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. YouTube live damiz hozir. Sherifdaka, aytgan fikrlaringizga rahmat. Bu yerda Zoom da ham hozir bir qancha ishtirokchilar qo'shilishdi. Bu magistraturaga demak, Sherifdaka, demak GRE kerak. IELTS yoki TOEFL ingliz tili darajasi ko'rsatadigan, to'g'rimi? Keyin aytdingiz, o'sha statement of purpose recommendatsiya, lekin ham chiroyli aytdingiz, ya'ni recommendatsiya qanchalik og'irligi bo'ldi, vazni bo'ldi, bo'lmadi, bilmaysiz, qaror chiqarishda, to'g'rimi? Yoki statement of purpose, to'g'rimi? Lekin GRE, TOEFL bular kerak edi. Rahmat. Azamat, sizda qanaqa bo'lgan? Menda birinchi ko'rgan so'ragan narsa diplom evaluation ko'rishgan. Bu diplomi West diplom evaluation, ya'ni siz Amerika yoki boshqa diplomi boshqa chet eldan bo'ladigan bo'lsa, uni evaluation qilish kerak. O'shani so'rashganda, keyin TOEFL aytdim-ku, TOEFL o'sha payt minimum 80 edi. IBT. 120 dan 80. 120 dan 80. Shu GRE so'rashmagandi, lekin ko'pchilik ayniqsa o'ta o'sha Avrosiketda, ya'ni Northwestern University, ya'ni University of Illinois in Urbana-Champaign ularda nima so'rashadi? GRE so'rashadi, lekin DePaul'da GRE so'rashmagandi. Topshirish protsessi DePaul universitetida juda ham oson. Boshda application to'ldiriladi, evaluation it TOEFL va o'shalarni topshirgandan keyin o'qishga kirmaganligingizni aytishadi, ya'ni qaysi sohangizga qarab, masalan, mening soham
software engineering bo'lganligi sababli Computer Digital Media School o'zining qarorini aytgan, keyin o'zi qarorini aytgandan keyin u decisionni uni boshqa departamentga, ya'ni International Student Service'ga aytadi. O'qishga kirish qarori qabul qilingandan keyin International Student Services sizdan kerakli immigratsiyaga, ya'ni vizaga yoki immigratsiya dokumentlarini ishlash uchun o'zini kerakli hujjatlarni ro'yxatini yuboradi va o'shalarni yuborish kerak. DePaul University quarter based, ya'ni bizani O'zbekistonda maktabda o'qiganingizda choraklik deyiladi bizda. Bu yerda quarter based bo'lganligi sababli 3ta quarter bo'ladi. 3ta quarter bo'ladi. Ya'ni birinchi quarter sentyabrda, ikkinchi quarter yanvarda, uchinchi quarter martda boshlanadi. International studentlar minimum 3ta quarter o'qishi kerak. Har o'sha admission process har bitta quarterdan bir oy yoki 2 oy oldin hamma dokumentlarni topshirib olgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni yil davomida siz 3ta quarterdan bittasida o'qishni boshlashingiz mumkin. Ya'ni bu sentyabr yoki sentyabrda boshlaysiz o'qishni yoki yanvarda yoki martda boshlaysiz. Ovoz eshitilmayapti. Ulug'bekka ovozingiz eshitilmayapti. Yaxshi aytdingiz, mute qilib qo'ygan ekanman. Mana shunaqa basically esdan chiqib qoladi. Yaxshi aytdingiz, ya'ni bizda odatda shunaqa ya'ni universitetlarga topshirganda men misol uchun hozir University of Alabama dan sheriftikamdan DePaul University'ga ko'chdik. O'sha ko'pchilik so'rashadi, qanaqa imtihonlar, qanaqa qaysi imtihonlardan topshiramiz? Hurmatli Amerika universitetlariga imtihon ya'ni topshirmoqchi bo'lgan talabalar aytib o'tmoqchimanki, har bitta universitetda o'zining majburiyati bor. Ya'ni ko'pincha aytaman, Amerika degani bilan, ya'ni u katta joy, misol uchun taxminan roughly, ya'ni taxminan aytishadi, Kaliforniyaning territoriyasi, bu Kaliforniya shtatining territoriyasi O'zbekistonniki bilan barobar. Endi faras qiling, shunaqa O'zbekistondan Amerikada 50 ta bor. U har bitta, misol uchun, universitet har bitta shtatining o'zining universitetlari bor. Universitetining har bittasini o'zini o'sha azamat etganlaridek quarter system, to'g'rimi? 1 yilda 3 marta yoki 1 yilda 4 marta, 2 marta talablari bor-da. Shuning uchun ham, misol uchun, Amerikada o'qiyotgan yoki o'qishni bitirayotgan insonga qarab, talabinglar qanaqa degandan ko'ra, o'zingiz universitetda admission office deydi, to'g'rimi? O'sha admission office'iga borib, o'zingiz qanaqa hujjatlar kerak ekan, qanaqa hujjatlar majburiy ekan, nima ekan o'zi, shuni yaxshilab qarab chiqishingiz kerak. O'sha sherifda ham bo'yta biri o'sha nima deydi, o'sha narsaga urg'u beryaptilar, ijtimoiy sohami, aniq fanlarmi, to'g'rimi? Yoki magistraturami, yoki PhDmi? Shu joylariga ahamiyat berishingiz kerak. Mana misol uchun hozir COVID-19 paytida hozir misol uchun sherifdagim ham azamat ham IELTS TOEFL imtihon topshirishgan ekan. Men ham TOEFL topshirganman, IBT'sini. Yo'q, paper based'ini topshirganman, qog'oz bilan, computer based, uzr. Kompyuter bilan bo'ladigan, keyin interneti chiqdi. Hozir IELTS mashhur. Hozir ko'pchilik universitetlar Duolingo ham o'yatdi, testda IELTS ham o'yatdi, TOEFL ham o'yatdi. Ya'ni majburiyatini qilish, uy vazifalarini qilish bu sizlarning majburiyatingiz. Shuning uchun shu joylarga e'tibor berasizlar. Aniq fanlardan hozir endi mana ijtimoiy sohasiga o'tamiz. Ikromjon, siz magistraturaga topshirganingizda Notre Dame'da qaysi hujjatlarni topshirgansiz? Shu bo'yicha qisqacha aytsangiz, keyin PhD'ga o'tamiz xudo xohlasa. Ulug'bek, gapingizni qisqacha davom ettirmoqchi edim. Amerikadagi universitetlar juda ham har xil. Shuning uchun agar siz O'zbekistondan Amerikadagi universitetlarga topshiradigan bo'lsangiz, oldin aytib o'tgandek, bitta universitetga emas, aytaylik 10 tadan ko'proq universitetga topshirishingiz kerak. Amaliy maslahat sifatida aytishim mumkin, mana Excel spreadsheetni ochib, har bitta universitetni yozib, deadline qanaqa hujjatlar talab qiladi. Yana masalan o'sha application packageini qanaqa qilib topish mumkin, linklarni, har bittasini muhim ma'lumotlarni yozib borish kerak, chunki bitta universitetga veb-saytga kirasiz, qanaqadir ma'lumot bo'ladi, ikkinchisiga kirasiz, juda ham chalib ketish, esdan chiqarib qo'yish juda ham oson. Shuning uchun har bittasini tartibli qilish kerak. Mana 10 tadan ortiq universitetni o'zingizga tanlab olgandan keyin, asta-sekin bu mana protsess, iyun-avgustdagi protsessni aytayapman. Mana shu tanlab olgan universitetlaringiz bo'yicha hujjatlarni yig'ishni boshlash. Mana Sherzod aka yuqorida aytib o'tdilar, nimalar muhim? Recommendation letter,
ya'ni tavsiyanomalar. Bu narsa menimcha hozirgi paytda juda muhim, ayniqsa ijtimoiy sohada o'qiydigan talabalar uchun juda muhim. O'qituvchilar bilan yaxshi aloqalar o'rnatib, ulardan yaxshi tavsiyanomalar olish muhim. Universitetdagi baholaringiz muhim. Agar yomon bo'lsa zarar berib qolishi mumkin, yaxshi bo'lsa balki uncha ham ko'p foydasi tegmasligi mumkin. GRE ham xuddi shunaqa. GRE ham bizda ijtimoiy sohani minus tomonlardan aytishim mumkin. Ko'p talabalar O'zbekistondagi talabalar GRE topshirishmaydi. Balki bu haqda bilishmasam, ayniqsa agar ijtimoiy sohada o'qiydigan bo'lsa, matematikani yaxshi bilishmaydigan bo'lsa, GRE'ni topshirishmaydi. Aslida matematikasi maktab darajasida bo'ladi. Shuning uchun qo'rqmasdan ozgina emas, yaxshilab tayyorlanib, GRE olib topshirgan yaxshi. Endi hozirgi paytda COVID-da menimcha yagona pluslardan bittasi ko'p universitetlar GRE talab qilmayapti, chunki bu amaliy jihatdan imkonsiz ba'zi davlatlarda. Shuning uchun ko'p hattoki o'zini hurmat qiladigan universitetlar ham GRE bo'yin talab qilmayapti. Shuning uchun ikkilanib turgan talabalarni ham Amerikadagi universitetlarga topshirishga chaqirib qolaman. Keyin statement of purpose aytib o'tishdi. Bu ham juda ham muhim. Masalan, deadline dekabrda bo'ladigan bo'lsa, dekabr 15-15-inchisida bo'ladigan bo'lsa, 2 hafta oldin boshlaydigan essay emas. Uni aytaylik 3 oy oldin boshlab yozib borish kerak. Chunki Amerika universitetlariga kirish juda ham aytish mumkin qiyin. Ingliz tilida competitive degan so'z bor-ku, juda ham competitive. Ayniqsa Amerikadagi top 20 ta universitetga kirmoqchi bo'lsangiz, siz butun dunyodagi talabalar bilan raqobatlashasiz. Shuning uchun essayingizdagi qanaqadir spelling xatosi yoki qanaqadir grammatik xato sizni butun universitetga qabul qilinish imkoniyatingizni nolga tushirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun hech qachon mana shunaqa mayda narsalarda vaqt ayamasdan oldindan boshlash kerak. Iloji boricha har bir universitetga topshirayotganda ham universitet yaxshilab o'rganib chiqib, essayda aynan nima uchun shu universitetligini ko'rsatib o'tish kerak. Chunki siz masalan Notre Dame'ga topshirsangiz, Northwestern'ga topshirsangiz, bir xil material bersangiz, unda siz nima uchun mana shu universitetga topshirayotganingizni ko'rsata olmay qolasiz. Ular ham ko'radiki, bu shunchaki har xil universitetlarga topshirayotgan ekan. Shuning uchun bizga uncha qiziqmas ekan deyish mumkin. Keyin oxirgi eng muhim masalalardan bittasi, mana 10 ta universitetga topshirish aytib o'tdik, lekin ko'p universitetlarda application fee bor. Application fee odatda $70, $100 undan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Lekin yana COVID yana bir yaxshi tomonlardan bittasi, ko'p universitetlar bu application fee'ni waive qilgan, ya'ni to'lashingiz shart emas. Agar universitetlar hali ham application fee'si bo'lsa, ularga xat yozish mumkin. Masalan, bizda $100 bor, O'zbekistonda katta-ku, ayniqsa talabalar uchun. Shuning uchun yozib sharoitini tushuntirib, ayniqsa mana COVID sabablarini keltiradigan bo'lsa, menimcha ko'p universitetlar bu fee'ni olib tashlaydi. Shuning uchun 10 ta emas, 20 ta universitetga topshirish mumkin. Hamma application onlayn bo'lgani uchun pochtadan jo'natish ham hojati bo'lmaydi. Shuning uchun universitetlarga topshirish umumiy olganda tekinga tushishi mumkin hozirgi paytda. Ikromjon, kattakon rahmat. Juda ham zo'r tavsiyalarni berdingiz. Ya'ni mana shunaqa bir chiroyli qilib 2-3 minutda chiroyli qilib tushuntirib berdingizki, ya'ni webinarimizni tugatib qo'ysak ham bo'ladi. Chunki asosiy o'zagini berdingiz-da. Kattakon rahmat. To'g'ri aytasiz, universitetlar farq qiladi. Hozir COVID-da, ya'ni plus tomonlari, minus tomonlari deymiz-ku, mana shu joylarni tushuntirib o'tdingiz. Keyin ham aytib o'tmoqchiman, hozir juda ham ko'p odamlar Zoom'ga kirishdi. Ya'ni Zoom'dagi o'sha millatdoshlarimiz aytib o'tmoqchimanki, Chicago O'zbek Amerika tashkilotining YouTube kanali bor. O'sha YouTube kanaliga kirsanglar, o'tgan hafta Aziz G'oziyev ukamiz bilan University of Chicago kirish, u yoqqa kirganda qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi. Shu to'g'risida nima deydi, ozgina suhbatlashdik. O'sha suhbatda ham Aziz G'oziyev aytib o'tdilarki, SOP'ni yozishda qancha vaqt ketgandi. Ya'ni 3 oydan 5 oygachami shunaqa vaqt ketdi deb aytdilar-da. Ya'ni Ikromjon bo'tdi aytdilarki, ayniqsa ijtimoiy sohalarda shunaqa bo'lmasam Aziz G'oziyev nima deydi, Amerikada tug'ilib, Amerikada o'sib, Amerika maktablariga borib, bu yerda high schoolni bitirib, shunaqa inson. Shunaqa insongaki statement of purpose yozish 3 oy, 5 oy ketibdimi? Demak, biz O'zbekistonda turib, ingliz tilini ikkinchi til sifatida o'qigan insonlarga, ya'ni uy vazifamizni qilishimiz, demak, juda ham muhimligini ko'rsatyapti. O'sha spelling bo'ladimi, boshqa xatolariga qarab. Endi bu yerda fikrlar ham bor. Hamda ikkinchisi bo'lsa, o'sha aytib o'tganingizdek, Ikromjon aytib o'tdilar, ya'ni 5 tadan 10 tagacha universitetga topshiringlar deb, chunki competitive, chunki siz
Amerika universitetiga topshirganingizda nafaqat Amerikada tug'ilib o'sgan shu yerdagi, ya'ni mahalliy talabalar bilan, ya'ni kurashyapsiz. Ya'ni butun dunyodan topshiradigan insonlar bilan ham qaysidir ma'noda joy talashyapsiz. Ikkiga balki siz boyvachadirsiz. Balki puliz oshib toshib ketgandir. Lekin har holda bir yilga 30 ming dollar to'lash, 40 ming dollar to'lash, 50 ming dollargacha endi Garvardlarni gapirmasa ham bo'ladi. Shuncha summa pulni to'lashdan ko'ra sizga universitet scholarship berish uchun ham talashyapsiz-da. Ya'ni tushuntira olgan bo'lsam, shuning uchun ham competitive deb Ikromjon ya'ni tegiga chizyaptilar. Tekinga iloji bo'lsa tekinga o'qish, scholarship olib o'qish yoki tuitionni ajratib o'qish. Shu joylarga e'tibor berishimiz kerak. Kattakon rahmat. Shu endi o'sha doktorantura to'g'risida kelaylik gaplashaylik. Azamat, siz endi ozgina anaqa eshitib turasiz. Sherzodaka Ikromjon, doktoranturaga birinchidan nimaga doktorantuga kirdinglar? Ya'ni variant nima edi? Vizani uzaytirishmidi? Yoki ilm o'qilishmidi? Doktoranturaga topshirganda qaysi hujjat, masalan, doktoranturaga ham, magistraturaga ham asosan bir xil hujjatlar, to'g'rimi? Lekin qaysi farqli hujjatlar bo'ldi? Shu bo'yicha ham bir o'rtoqlashsanglar. Marhamat, Cherstake, demak, kimyo fanlari bo'yicha doktoranturani qaysi universitetda qildingiz? Nimaga o'zi qildingiz? Qaysi hujjatlar topshirish kerak edi? Rahmat. Bu yerda bitta narsani to'g'ri tushunib olish kerak. Nima sohada o'qishdan qat'iy nazar, nima soha qilishdan qat'iy nazar, odam o'zini ishtiyoq bo'lgan narsani qilish kerak. Masalan, passionate deydi, anaqada inglizchada ishtiyoq bo'lish kerak birinchi o'rinda. Ya'ni o'sha narsani qilib odam bundan rohatlanish kerak. Bu pul berishi, boshqasi albatta bu muhim narsalar. Lekin undan tashqari odam o'zini qilayotgan kasbidan xursand bo'lish kerak. Hayotidan xursand bo'lish kerak. Endi masalan ilm bilan shug'ullanish, misol uchun bu juda ham qiziq narsa aslida. Masalan, ayniqsa tabiiy fanlar bilan shug'ullanish, masalan, kirib reaksiya qilish, boshqa narsa, yangi narsalar o'ylab topish, mexanizmlar boshqa narsalar juda ham qiziq narsa. Endi men buni asosan albatta tabiiy fanni o'qiyotgan odamlar uchun aytayapman. Buni masalan, men ham unaqa qattiq kichkinaligimdan kimyoga qiziqardim, olimpiadalarga borganman, aytganimdek. Lekin universitet vaqtida bizda har xil iqtisodiy sabablarga ko'ra balki shu qiziqishimni oxirigacha bormagan bo'lishim mumkin. Lekin birinchi bu kerak bo'lgan narsa bu ishtiyoq. Men umumiy fikr bildiradigan bo'lsam, ishtiyoq bo'lsa, O'zbekistondagi xohlagan tabiiy fanlar o'qitadigan universitetda bu yerda nima yaxshi? Amerikada tabiiy fanlar bo'yicha yaxshi bilasizlar, scholarship olish olsin. Ya'ni tabiiy fanlar bo'yicha pul talab qilmaysiz PhD'ni. PhD'ni bekorga qilasiz tabiiy fanlar bo'yicha. Nimaga? Chunki tabiiy fanlar bo'yicha funding ko'p, ya'ni grantlar ko'p. Masalan, professorlar grantlarga topshirib oladi. Pul ishlatib o'sha bo'yicha studentlarga pul to'lab ishlatadi, boshqa narsa qiladi. Ya'ni siz bu yerda aspirantura anaqaga o'xshaydi. Bizda shogird tushib oladi-ku, masalan, siz olimga qisqasi ayniqsa tabiiy fanlarda shogird tushasiz. Aytganingizda laboratoriyada qilasiz reaksiyalarini, o'rganasiz, darslar olasiz ozgina. Ko'p dars olinmaydi. Masalan, 5 yil bo'lsa, bizda 5 yilda 1 yil faqat dars olganman. 1 yil yoki 1.5 yil, bir shunaqa. Qolgan vaqti faqat ilmiy ish. Maqola bo'lsa, maqola chiqarish va hokazo. Ya'ni aytmoqchimanki, ertaroq boshlash kerak planni. Masalan, bu yerda masalan Amerikada qanaqa bo'ladi? Masalan, PhD, ya'ni aspirantura qilmoqchi bo'lgan odam oldindan biladi buni. Kichkinaligidan biladi uni. Masalan, maktabda o'qib yurganda qiziqadi. Maktabda o'qib yurganda har xil anaqa musobaqalarga qatnashadi. Keyin bakalavriyat o'qiyotgan vaqtda yozda borib shunaqa programmalar bor. Yozda research programmalar bor, borib turib laboratoriyada research qildi. Masalan, biz ham shuni qilamiz bu yerda. Ya'ni qiziqish erta kundan boshlanish kerak va odam endi balki bu bollarga ham emas, hatto ota-onalarga bo'lgan maslahatdan bo'lishi mumkin. Asosan qiziqish bo'yicha yurishga ruxsat berish kerak ozgina va masalan bizda masalan ayniqsa mening ilmdagi odamlarda juda ham bu keng tarqalgan, bizda ko'proq iqtisodiyot sohalariga, boshqa sohalarga ko'p ketishardi. Hech kim fizika, ximiya o'qiganda juda ham kamchilik bo'lgan. Endi ayniqsa til bilganlar uchun, chunki bizda bu sohalar unchalik qiziqarli emas. Lekin shuni bilib qo'yish kerakki, masalan, chet elga chiqish uchun bu sohalar ancha qulay boshqa sohalarga nisbatan.
Şunun için birinci orunda işte yok buluş gerek. İşte yok buluş gerek. Özbekistan'da hem ilim kısa böyle. Özbekistan'da undergraduate vakti, yani bakkalar kılıyken vakti de ilim kılış kere yatılış gerek. Mesela ben uzundan bir de misal ayeti veremem. Güdeyem külgülüyüm ama külgülüyüm mesela bir de halat bu ne? Ben üniversite okuyken vaktimde bir de profesör domla bu arada, öyle research bu arada. İlmi işler bu arada. Ben İngiliz dil bilerdim, yakışı okurdum ve hakkızı. İngiliz dil biliş kızıkarlıydı çünkü Özbekistan'da İngiliz dil bilgen adamlıyken. Aynısı ilim bilip İngiliz dil bilgen adamlıyken. Ben gayet kendilerim, ben de işle giyin. Bunu bir hemen. Ana akı diyeyim. Ama başka işle kalardım şu vakti, üniversite okuyken vaktimde. Ben yok diyeyim ben. Yok, doğru kemal diyeyim ben. Çünkü ben şunu ama her dönem ana kalamadım. Neydi? Not doğru karar bugün. Çünkü o şeyde işlep. Ben belki az yine ilmi, az yine potansiyel o günümde. Belki inçelik günlerse ben kopra yoldan bir işim mümkün olur. Yani bu da şükür. Bu hamasi bugün ne kabul edin. Lekin Uzbekistan diyeyim ilim kılışke kızıkış gerek. Mesela Uzbekistan diyeyim az yine ilim kılış gerek. Mesela bir de makala çıkarıp koysa. Katta narsa bu. Mesela undergraduate bu turup. Yani bakkalar vakti de. Bir de makala çıkarıp koysa. Hohlagan jurnalde. Güdeyem öyle ikinci sort jurnal buysun mesela. İkinci sort indeksi bir bugün jurnal buysun. Bir de makala çıkarıp koyup şunu makalanı bozup jönet varsa üniversitelere magistrologa aynı oladı. Hohlagan üniversite aynı tabii fanda bu için. Belki PhD'gen oluşu mümkün. Lekin beni şahsi taklif, beni şahsi maslahatım Uzbekistan'da kançelik, bilmem kançelik nişte adam var. Fizikadan, matematikadan, kimyadan, biyologiyadan, magistrada ya ki PhD aspirantura qilmoqchi bo'lgan, ilm qilmoqchi bo'lgan odamlar qancha bormi, aniq bilmayman. Lekin shunaq kamchilik bo'lsa ham ularga maslahatim birinchi magistraga kirishsin. Magistrada ularga tramplin bo'lsin. Tramplin bo'lib turib yaxshi universitetlarga. Masalan, Harvard dedingiz, masalan, Ulug'bek hozir Harvard'da PhD qilish mumkin, you know, it's not impossible. Masalan, siz yaxshi bilasiz, Harvard'da postdoc qilgan odamlar bor. Siz o'zingiz taniysiz, masalan, men shaxsan taniyman. Harvard'da postdoc qilishgan. Albatta, u PhD emas, lekin postdoc ham bir xil narsa-da, katta odamlar bilan ishlashgan. Ya'ni mumkin emas bo'lgan narsa emas. Mumkin emas bo'lgan narsa emas. Shuning uchun arqon uzun tashlab, ertaroq planlab, ishtiyoq bo'yicha, qiziqish bo'yicha harakat qilish kerak. Mening fikrimcha, birinchi o'rinda shu qiziqish bo'lishi kerak, shuning uchun harakat qilish kerak deb o'ylayman. To'g'ri, siz ishingizdagi to'pga to'g'ri aytasiz. Ya'ni men sizga savol so'radim, aytdimki, nima narsalarga e'tibor berish kerak PhD topshirayotganda dedim. Siz aytdingizki, qiziqishdan boshladingiz. Men bu gapingizga qo'shilaman. Chunki PhD har holda katta dargohda misol uchun 5 yil o'qiysiz. Men bilaman siz oilaviy o'qidingiz. Men ham PhD'ni oilaviy o'qidim. Ya'ni ham oilangizni qilasiz, ham PhD'ni qilasiz. PhD'ni o'zini majburiyatlari bor. Amerika Qo'shma Shtatlarida agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, to'g'ri ayting. Bu amakimmi o'g'li, bu tog'ammi o'g'li, bu palonchi ustachi, unaqa narsa yo'q-da. Ya'ni pulini ber, uni ol, buni qil, direktor etdi, palonchi etdi, unaqa gaplar yo'q. Ya'ni o'qiysiz. Mani o'zim ham rasa qiziqib, anu passionate bo'lib o'qiganimni o'zida ham 2 marta aytganman-da. Menga emas ekan PhD, tashab ketishimga azgina qolgan-da. Ya'ni mana shunaqa narsa bo'ladi, o'shanga ishtiyoq bo'lish kerak. Endi misol uchun hujjatga keladigan bo'lsa, demak PhD-ga ham o'shnaqa, misol uchun SOP kerak, universitetda o'qigan bo'lish kerak, transkriptlarni ko'rsatishingiz kerak, rekomendatsiya bo'lishi kerak. O'sha GRE yana topshirdingizmi yoki shartnomasi? Yo'q, men endi o'zim men PhD-ga magistraturadan o'tib topshirganligim uchun meni PhD-ga topshirganim biroz boshqacha bo'lgan. Aha. Qanaqa bo'lgan? Masalan, endi bu narsa magistrada kirmagandan keyin osonroq bo'lishi mumkin uni ko'rish, chunki masalan, har kim o'zini holatdan kelib chiqib gapiradi, qaror qabul qiladi. Masalan, men magistraturada faqatgina 2 joyga topshirganman. Magistradan PhD-ga 2 joy, ikkita faqat 2 joyga topshirganman. Bittasi University of Illinois Urbana-Champaign, ikkinchisi TKSN'dan Cal State. TKSN'dan Cal State kimyosi ham ancha yaxshi. Nima uchun? Chunki aytganingiz haqida men oilaviy edim. Masalan, oilam bor edi, biz PhD aspirantda boshlaganimizda biz bitta qizimiz ham tug'ilgan o'sha vaqtda. Bu kichkina shaharda joylashgan universitetlar edi. Yaxshi bilasizlar, kichkina shaharlarda xarajatlar, kvartiraga arenda to'lash, yashash xarajatlari kichkina. Bu ikkita universitet eng arzon, eng high ranking universitet. Hammasini solishtirib chiqsa, masalan, nima? MIT, you know, Boston, qimmat joy, bu yerga kirish. Northwestern, Illinois qimmat joy. Urbana-Champaign shunaqa chiqdiki, Urbana-Champaign bilan Cal State, Texas A&M University. Ikkitasiga ham meni qabul qilishgandi.
borib ko'rganman. U Amerikadan turib PhD'ga topshirish jarayoni umuman boshqacha o'zbekistonda. Ya'ni siz ko'pchilikka topshirasiz, keyin chaqirishadi, taklif qilishadi, borib ko'rib kelasiz, gaplashib kelasiz odamlar bilan. Ancha yaxshi, yaxshi sistema. U yerda hamma narsa o'z rolini o'ynaydi. Masalan, reference letter, kuchli reference letter olish muhim. Masalan, va konfidensial yoziladi. Konfidensial degan siz ko'rmaysiz, ularga email keladi, ular sizga ko'rsatmasdan yozib beradi. Ya'ni ishonchli qilib yozib beradi. Siz ko'rmaysiz u anaqalan reference letterlarni. Keyin masalan nima o'zgargan bu? Nima narsa hal qiluvchi bo'lgan? Mening fikrimcha masalan, mening fikrimcha menda hal qiluvchi narsa subject test bo'lgan. Men subject test tayyorlanib olganman. Universitet Illinois talab qilardi subject testni. Yaxshi baho olganman subject testdan. O'shani orqasidan endi Alabama'da ham yaxshi o'qiganman. Ya'ni borgandan keyin magistraturada ham masalan boshqa yana bitta narsa bor. Magistraturaga borgandan keyin bizda nima qilishadi? Ishlashadi, boshqa narsa qilishadi ozgina haliga. Darsga borishmaydi u bu haliga pul topaman deb. Yaxshi o'qish kerak. Ya'ni iloji boricha arqon uzun tashlab birdaniga ishlamasdan haliga o'qib, yaxshi o'qib, baholarni yaxshi olib keyinchalik masalan yaxshi joyga bemalol aspirantura kirsa, ya'ni yaxshi o'qish albatta aniqiga yordam beradi. Reference letterlarni yaxshi bo'lishiga yordam beradi. Shu mening fikr, shu subject test olish kerak iloji bo'lsa, men buni tabiiy fanlar o'qiganligi aytayapman. Iloji bo'lmasa ham, ya'ni shubhasiz olish kerak. Yaxshi universitetga kirmoqchi bo'lsa, subject aniq olish kerak. GRE general test albatta subject test. Agar TOEFL pasroq endi Amerikada o'qigandan keyin TOEFL pasroq bo'ldi deb hech kim so'ramaydi. Sizga magistratura qilganingizdan keyin sizga kelib turib, aslan TOEFL pasroq bo'lsa demaydi, chunki siz Amerikada qaysi universitet o'qib tugatgan, ya'ni o'qiyapkan, siz ingliz tilini bilmaysiz, ya'ni yaxshi bo'ladi, tabiiy ravishda. Shunaqa. Ya'ni aytmoqchimanki, magistratura kirgandan keyin ko'p narsa aniq bo'ladi va subject test olish kerak. Mana Yaxshi etdi shu takliflarni hozir Ikromjondan ham eshitamiz. Etib o'tmoqchiman. Hurmatli bizni kuzatayotgan millatdoshlarimiz, Sherstek ham Amerika Qo'shma Shtatlarida University of Alabama'da magistratura qilganlar, kimyo fanlari bo'yicha, keyin University of Illinois Urbana-Champaign'da o'sha kimyo sohasi bo'yicha PhD darajasini olganlar. O'sha etib o'tganingizdek, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida siz Sherstekga magistratura qilganingiz uchun ham ya'ni TOEFL yoki IELTS o'xshagan imtihonlarni topshirishingiz shart bo'lmagan, chunki siz dars olgansiz, tilni bilasiz. Bizda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Keyin yana aytasiz, to'r etdingiz, ya'ni magistratura qilasiz, PhD qilasiz. Bu ingliz tilida aytganda commitment, ya'ni majburiyat, bunga jiddiy qarash kerak. Ham aytib o'tganingizdek, magistratura qilayotgan paytingizda professorni ko'rib, uni ko'rib, ilmiy maqolalar ishlab yoki yozib laboratoriyada ishlab o'zi ko'rinadi PhD qilamanmi yoki yo'qmi deb, keyin sekin o'rganib borasiz. Juda ham xursand bo'ldim aytganingizga, ya'ni ikkita universitetga topshirgansiz, Texas A&M hamda University of Illinois Champaign-Urbana. Qaysi biri sizga qanaqa funding berdi, to'g'rimi? Qaysi birida imkoniyatlar qanaqa, oilangiz bor? Qaysi biri bilan oilangizni ham davom ettirishingiz kerak? Ko'pchilik noto'g'ri tushunchaga boradi, oila bilan PhD qila olmasam kerak degan tushunchaga boradi. Men o'zim misol uchun shunaqa tushuncha edim, lekin Champaign-Urbana'da sizni ko'rganman. PhD qilishdan oldin turk akalarimizni ko'rganman. Qarasam PhD'ni oilasi bilan qilayotganlar, oilasiz qilayotganlarga nisbatan xursandroq hamda ko'p narsaniga ulgurayotgan insonlardek bo'lib tuyulishdi menga. O'shandan keyin aytdim, "Men PhD'ni oila bilan qilish kerak ekan" debdi. Rahmat ham hayotiy ham unaqa amaliy akademik maslahatlar uchun. Endi Ikromjon, sizga o'tamiz ijtimoiy sohalarda, political science'da. Nima deydi, University of Illinois Champaign-Urbana'dan oldin qaysi universitetlarni o'ylab yuruvdingiz, nechta universitetga topshirgansiz, shu bo'yicha bir aytib o'tsangiz, eslatib o'tamiz. Ikromjon To'xtasinov hozirgi paytda University of Illinois Champaign-Urbana nufuzli universitetda siyosatshunoslik sohasi bo'yicha birinchi kurs PhD talabasi. Marhamat Ikromjon. Endi sizlar bildirgan fikrlarga ozgina qo'shimcha qilmoqchiman, lekin aytib o'tganingizdekki, PhD qilishdan oldin eng muhim narsa ishtiyoq. Chunki bu 5-6 yil davom etadigan nima desa bo'ladi, journey, sayohat. Bundan tashqari agar postdoc qiladigan bo'lsangiz 1 yil 2 yil, bu 7 yil yoki undan ham ko'proq cho'zilib ketishi mumkin. Mana shu vaqt davomida siz talaba bo'lasiz, talaba sifatida stipendiya olasiz. Yashashingiz ham talabalar qanday yashasa, qismi shunga o'xshash bo'ladi.
aytmoqchim, agar siz PhD-ga pul uchun kimdir o'ylayotgan bo'lsa, undan ko'ra 5-6 yil davomida boshqa ish qilib, o'zini moliyaviy jihatdan yaxshilagani yaxshiroq. Chunki moliyaviy jihatdan ham juda ham katta imkoniyatlar bermaydi. Umuman olib qaraganda ish vaqtingiz ham juda ko'p bo'ladi. Masalan, 9 da kelib 6 da ketadigan emas. Uyga borib ham kechqurun vazifalarni qilish kerak. Ba'zida kechasi bilan uxlamay chiqishga ham to'g'ri keladi. Ba'zida deganim qisman noto'g'ri, ko'pincha bo'lishi ham mumkin. Har kuni desa ham bo'ladi. Shu sababdan PhD qilishdan oldin shu omillarni juda chuqur o'ylab ko'rish kerak. Endi aynan topshirish masalasiga keladigan bo'lsak, iloji boricha ko'proq universitetlarga topshirgan ma'qul. Chunki agar magistraturaga masalan 30 ta talaba qabul qiladigan bo'lsa, PhD'ga 10 ta talaba qabul qiladi. Bu degani magistraturaga kirishdan ko'ra PhD'ga kirish qiyinroq. Shuning uchun iloji bo'lsa ko'proq universitetlarga topshirish kerak. Agar magistraturani Amerikada o'qib, PhD'ga topshirmoqchi bo'lsangiz, professorlar bilan, dars olayotgan professorlaringiz bilan yaxshi aloqalar o'rnatishingiz kerak. Chunki ular sizga recommendation letter yozib beradi. Bu yoqda akademik, akademik community deymiz-ku, akademik hamjamiyat bir-birini juda yaxshi taniydi. Masalan, bu professor talabasi ekan, bu professor talabasi ekan deb xohlagan payt shunda telefon qilib so'rash ham mumkin. Shuning uchun ular yozib beradigan recommendation letter juda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Ya'ni agar fanidan yaxshi baho olsangiz, A+ olsangiz, u o'qituvchingizga yaxshi recommendation yozib berishi ehtimoli balandroq bo'ladi. Bundan tashqari PhD'ga topshirayotganda, mana masalan, maniki political science bo'lsa, political science ham to'rt yo'nalishga bo'linadi. Uni yo'nalishlar ichida ham turli xil olimlar bor. Masalan, men post-sovet regionga qiziqadigan bo'lsam, ya'ni sobiq ittifoq davlatlari siyosatiga qiziqadigan bo'lsam, mana shu sohada ishlaydigan professorlarni topishim kerak. Masalan, University of Illinois'da shunaqa professorlar bor edi, shuning uchun shu universitetga topshirdim. Chunki kelajakda mana shu universitetga qabul qilinsam, shu professorlar bilan ishlayman degan maqsadda. Yozayotganda ham, statement of purpose yozayotganda ham shuni alohida ko'rsatish kerak. Chunki PhD'da universitetlar juda ham qaysidir yo'nalishga chuqurroq ketgan bo'ladi, ya'ni specialized bo'ladi. Masalan, bizda political science departmenti ko'proq political behavior, political psychology ni yaxshi o'rganishadi. U yoqdagi ko'p olimlar shu sohalarda ishlashadi. Men ularga ta'riflab bergan mavzuman, shunga sal yaqinroq bo'lgani uchun menimcha qabul qilishdi. Ya'ni sizni ilmiy qiziqishlaringiz umumiy departmenti qiziqishlari bilan uyg'un bo'lishi kerak nisbatan. Yoki bo'lmasam o'sha yerda ishlaydigan professorlarni qiziqish bilan biroz to'g'ri kelishi kerak. Chunki kelajakda ular bilan to'g'ridan-to'g'ri ishlaysiz, ularni ilmiy ishlarida qatnashasiz, ular dars berayotgan darslarda yordamchi sifatida ishlaysiz. Shuning uchun shu narsalar to'g'ri kelishi kerak. Undan tashqari, mana Sherzodga ham aytib o'tdilar, agar Amerikani magistratura o'qib, PhD'ga topshiradigan bo'lsangiz, kirish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Chunki mana TOEFL so'rashmaydi. Agar yaxshi universitetda o'qigan bo'lsangiz, masalan, Notre Dame, menimcha PhD'ga kirish uchun eng katta asosiy omillardan bittasi bo'ldi. Ya'ni applicationga qarashgan, Notre Dame'da o'qigan, ko'p narsalarga aytishimiz mumkin, ishonishgan. Masalan, yozgan narsalarimga. Ularda ham telefon qilib, men haqimda ma'lumot so'rash imkoniyati bo'lgan. Telefon qilishgan ham yo'qmi bilmayman, lekin bu imkoniyat doim ularda bor. Sababdan iloji boricha agar hatto Amerikada o'qimasangiz ham e'tibor qaratish kerak bo'lgan narsalar bu PhD uchun recommendation letter, ya'ni professorlaringiz ahamiyatli narsalarni yozib berishlari kerak. Bundan tashqari topshirayotgan universitetingiz haqida deyarli qancha ma'lumot bo'lsa, o'shani hammasini o'rganishingiz kerak. Ya'ni mana shu professori, mana qanaqa maqolalari bor, mana shu sohaga qiziqaman, mana ilmiy qiziqishlarim shunga yaqin, shuning uchun shu sohada PhD qilmoqchiman. Deb ham o'zingizni qobiliyatlaringizni ko'rsatishingiz kerak. Ya'ni bu narsalarni tushunaman degan signal berishingiz kerak. Ham ularni biroz qiziqtirishingiz kerak.
Shuning uchun iloji boricha PhD qilmoqchi bo'lganlar, hatto O'zbekistonda to'g'ridan to'g'ri topshirayotganlar ham shu xususiyatlarga e'tibor qaratishlarini so'rab qolaman. Rahmat Kattakon Ikromjon. Aytib o'tganingizdek, ya'ni Sherzod kam gapirgan gaplarini ko'pini tasdiqlab o'tdingiz. Ya'ni o'sha joyga urg'u beramiz. Ya'ni bu yerda magistratura qilib, Amerika Qo'shma Shtatlarida magistratura qilib, PhD'ga kirish onsonroq nazarimizda, chunki tizimni bilasiz, sistemani bilasiz, ya'ni qanaqa ishlaydi, shunisini ham bilasiz. Nafaqat u TOEFL, IELTS imtihoni bo'lsin, balki sistemani ham bilasiz i to'ppa to'g'ri aytasiz. Misol uchun bu yerdagi professorlar ham xuddi o'sha academic community, ya'ni bir-birlarini tanishadi-da. O'zimiz ham xuddi shunaqa, misol uchun sohamizda qaysi avtor nima ish qildi, qaysi avtor nima ish qilyapti, qaysi avtor qaysi kitobni yozdi, qaysi avtor qaysi konferensiyaga bordi, nimasi, hech esimdan chiqmaydi. Bir kun O'zbekistonga borib prezentatsiya qilsam, namunchi siz avtorlarning otini aytasiz deb aytishdi-da menga. Kim aytdi bizga shuni o'rgatishadi? Falonchi avtor bunaqa degan, pistonchi avtor bunaqa degan deb o'shanga hech bir maqtanib o'zimni ko'rsatayotganim yo'q edim. Ya'ni o'sha Sherzodakam bilan boshda aytdik-ku, ya'ni akademik madaniyat bor, o'sha akademik madaniyat bilan tanish bo'lganingiz uchun ham balki onsonroq bo'lar. Shu bilan birga viza masalasi qanaqa o'zi, to'g'rimi? Ya'ni vizangiz bor, Amerikadasiz, Amerikada turib topshiryapsiz, o'tib ketish onsonroq bo'ladimi deyman-da. Sherzodaka qo'shimcha qilmoqchimidingiz? Yo'q, o'sha anaqa avtorlarni aytganingizga men aytmoqchiman, O'zbekistonda siz auditoriyangizdan farqli bo'laroq o'sha avtorni nomiga yuz qo'ya olasiz-da, you know, you can put a face on that name degan. Ya'ni o'sha odamni bilasiz-da, ko'rgansiz yoki boshqa konferensiyada ko'rgansiz yoki uni yaxshiroq taniysiz-da, rostdan ham bu odam katta o'yinchi, you know, bu odam katta anaqa bu sohada asosiy haligi darg'alardan bittasi deb misol uchun aytish mumkin. Katta masalan, bu juda ham oddiy narsa masalan, har bir sohada. Shunaqa, xuddi shunaqa. To'g'ri aytasiz. O'shanga o'xshab shunaqa kelgan. Bitta kichik qo'shimcha bo'lmasin. Bemalol. Hozir aloqa yaxshi bo'lmay qoldi, gapirayotganingizda bo'lib qoldim. Boya mana hozir magistratura, doktorantura haqida gapiryapmiz. Ko'pchilikda shunaqa tushuncha paydo bo'lib qolmasligi uchun, ya'ni magistratura, mana PhD yoki doktorantura, magistraturani mantiqiy davomi sifatida degan tushuncha paydo bu qolmasligi uchun aytib o'tmoqchiman. Masalan, siz aytaylik bakalavr O'zbekistonda tugatgan bo'lsangiz, PhD qilish xohlamasangiz ham magistraturaga kelsangiz bo'ladi. Aslida ko'pchilik shunaqa qiladi. Asosiy kontingent PhD qilmoqchi emas, shunchaki magistratura qilmoqchi. Bu yoqdagi magistraturada ham nafaqat akademik, ya'ni bu yoqqa kelib research qiladigan, balki professional ham bo'ladi. Ya'ni siz qanaqa sohada o'qishingizdan qat'iy nazar, bu yoqqa magistraturaga kelib o'zingizni professional qobiliyatlaringizni o'stirishingiz mumkin. Ya'ni researchga e'tibor qaratmaysiz, lekin bakalavrda o'rganmagan yoki boshqacharoq skillslarni bu yoqda o'rganishingiz mumkin. Masalan, bu MBA bo'ladimi? Mana masalan, o'zim shaxsiy sohamda ham mana global affairs qilgan bo'lsam, bizda asosiy e'tibor ilmiy sohaga emas, professional sohaga qaratilgan. Ya'ni magistraturani tugatib qaysidir davlat idorasiga yoki nodavlat idoraga borsangiz qanaqa ishlaysiz, shunga kerak bo'ladigan skillarni o'rgatishga qaratilgan. Ya'ni mana doktorantura, inglizchasiga aytganda producer of knowledge tayyorlasa, ya'ni ilmni yaratuvchilarni tayyorlaydigan bo'lsa, magistratura ko'p universitetlarda ham mana shu ilmni tahlil qiladigan, sharhlaydigan odamlarni ham tayyorlaydi asosan. Shuning uchun magistratura bu PhD'ni boshlanishi ekan, PhD qilsamgina magistraturaga kelishim kerak ekan degan fikr bo'lib qolmasligi kerak. Aslida ko'pchilik magistraturani kelajakdagi ishlar uchun qilishadi, PhD uchun qilishmaydi. Juda ham zo'r maslahat berdingiz. Ikromjon, kattakon rahmat. To'ppa to'g'ri. Ya'ni PhD qilish yoki qilmaslik bu ya'ni variant, to'g'rimi? Odamlarda unaqa davomisi emas. To'ppa to'g'ri. Kattakon rahmat. Endi kelinglar, endi davom ettiramiz. O'sha magistratura qilish mobaynida yoki PhD qilish mobaynida qanaqa mushkulotlar bo'ldi? Ya'ni qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? Mana misol uchun etik topshirsa bo'ladi, qilsa bo'ladi, realni narsa O'zbekistonda qaysi joydan bo'lishidan qat'iy nazar. Mana Toshkentdan, Sherzodaka Ikromjon Namangandan, Azamat Qoraqalpog'istondan, demak qilsa bo'ladi. Vatandoshlarimiz ko'p. Ya'ni Harvard deymizmi, Cambridge deymizmi,
Oxford deymizmi, vatandaşlarımız hamma joyda var. Amazon deysizmi, Apple deysizmi, Google deysizmi, doğru mu? Demek qissa bo'ladi bu narsalarni, lekin universitetlarga misol uchun olib boradigan bo'lsak, qiyinchiliklar qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? Mana shu to'g'risida aytib o'tsak, akademik, moddiy va boshqa. Azamat, sizdan boshlasak. Endi qiyinchiliklar bo'ladi, bavram magistratura qilayotganda, masalan, bizani o'zam soqada ham endi magistratura qanaqa desa bo'ladi. Siz bakalavr o'qiyotganda, именно shu computer science, ya'ni software engineering sohasida tutoring servislar bo'ladi. Agar bitta programming language yoki biror narsa sistemasiga tushunmayotgan bo'lsangiz, o'sha yerda sizga yordam beradigan odamlar bo'ladi. Lekin siz bakalavr o'rindagi fanlarni olayotganingizda, lekin magistratura darajasidagi fanlarni olayotganingizda, u yerda sizga yordam beradigan odamning o'zi kam bo'ladi. O'shaning uchun endi magistratura sohasi bo'yicha o'qiyotganda o'sha qiyinchiliklar. Men bakalavrim, ya'ni backgroundim boshqa sohada bo'lganligi sababli magistratura darajasidagi fanlarda o'sha materiallarni, o'sha berilgan o'qish materiallarini vaqtida topshirish bo'yicha ozgina qiyinchiliklar bo'lgan, sababi menda background sohada bo'lganligi sababli. И o'sha paytda iloji boricha o'sha sohada tajribasi ko'proq odamlar bilan aloqani yaxshi qilish kerak, ya'ni o'sha bitta kursda birlar qatnashayotgan kirib yaxshilab tanishib, o'sha sohasi bo'yicha chuqur bilimga odamlar bilan maslahatlashib va o'sha fanni o'tayotgan professor bilan ham ko'proq uchrashib turishga to'g'ri keladi. Sababi magistratura fanlarida ko'pchilik hollarda juda ham chuqur izlanish talab qilinadi. O'shanga kirganda, ya'ni u narsani o'zim qilaman degan, o'zim qilaman, hech kimdan yordam so'rayman, so'rashim shart emas degan narsadan u fikrni boshdan chiqarib tashlash kerak. Fanni boshlaganda aktivni darslarga qatnashib, tanishlar orttirib, professor bilan yaxshilab tanishib, o'zingiz tanishib, qachon vaqtingiz bo'ladi, qachon o'sha bo'sh vaqtingiz bo'ladi men bilan shug'ullanishga, mana shu narsalar bo'yicha yo'nalishlar so'rab turishni maslahat berardim. Rahmat kattakon, to'ppa to'g'ri aytasiz, ya'ni bitta o'zingiz qolib ketishingiz kerak emas, to'g'rimi? Iloji bo'lsa o'sha savolingiz bormi professordan so'rashingiz kerak. Mana to'g'risini aytaman, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha qiyinchilik bo'lib qolgan paytda universitetdagi professorlardan savol so'rashga uyalardim-da. Mani eng katta kamchiligim o'sha bo'lgan ekan-da, ya'ni bu yerdagi professorlarni nima yaxshisi bor, borasiz, ko'pini vaqti bor, so'raysiz. Savol so'rash ahmoqlikni belgisi emas. Savol so'rash bu qiziquvchanlikni belgisi, to'g'rimi? O'shanga o'sha savol so'rab, muammolaringizni aytib, tushunmadim, ko'rishaylik, bunaqa shularni yechishingiz kerak. Yaxshi aytdingiz Azamat. Sherstika, endi Ikromjon, sizlarda qanaqa bo'lgan, ayniqsa o'sha magistratura PhD da qanaqadir muammolar bo'lganmi, moddiymi, ma'naviymi, akademikmi, o'sha muammolardan qanaqa qilib o'tgansizlar, nima maslahat berasizlar? Sherstika. Man boshlasam anaqa. PhD qilishda aspirantura qilishda asosiy muammo siz aytganingizda aqa Ulug'bek, man yana oldindan aytganimda aqa reyting katta universitetga kirish kerak. Reyting katta universitetda ham reyting katta mashhur odamlar bilan ishlash kerak. Masalan, ayniqsa tabiiy fanlarda misol uchun Nobel mukofoti oladigan odam bilan ishlash kerak. Hokazo, you know. Judayam mashhur odam bilan ishlash kerak. Chunki o'sha odam bilan ishlagandan keyin keyinchalik yaxshi joylarda ishlash mumkin bo'ladi. Lekin bitta narsasi bor bu yerda, Nobel oladigan odam judayam injiq, judayam aqlli, judayam qattiq qo'l, judayam qattiq ishlaydigan odam bo'ladi. Masalan, meni shaxsan meni aspirantura bo'yicha boshlig'im, advisorim, ya'ni kun bo'yi ishlardi. Ertalab soat
8 yarım 9'da kelim. 6'da geç işlerdi. Uyga kitap olası bu arada. Uyga ketip avukat yiyip kelim. Saat 8'den yani 10 geçen işlerdi. Kayıtıp kelim üniversitede. Bizi grupamızda yani ilmi grupumuzda keçesi kunduz işler, keçesi yemişlerdi gönde bu arada. Bizi laboratuvarımız keçe kunduz işlerdi. Yani hoklenge vakti. Saat mesela biz laboratuvara kırsa mesela saat yani albatta onu kimyevi laboratuvarını uzunu safety kaydeler mesela bitti bu işleş mümkün olmaz ve hokkaza ve hokkaza şuna kadar söyle var. Yani kattık işleş gerek böyle de. İşle yapken adam şimdi ince kattık yapışım mümkün. Competent, incompetence değil mi? Bizim anaka. Kabiliyetsizlik, elege, akılsızlık anaka kabul kılınmaydı. Mesela bizim gruplarımızda yıkılış derecesi kattıydı mesela. İşle olmayan oldu mesela bir yılda mesela tahminen 40-50% odam grupu özgürtüşe doğru gelirdi. Çünkü işle olmazdı. Talepke cevap veremezdi. Başka neresi. Şunun için aytkenden ki işte yok gerek. Birinci onda işte yok gerek. Ve kirgenden ki o albatta jüdyem kattığı işler gerek böyle de. O mesela lakin boş tarafı jüdyem kattığı işler odam mesela kim bile odam yakşı böyle de mesela. Ya yani, yakşı zor odamların yönde yürüp zor odamlardan organı odam uzayam yani derecede kurtarılışı mümkün mesela. Kimye bulsun başka. Lübe hokulenge sokadın en zorlamına yürüp en kıyın anakadan otup en zor dereceye erişim mümkün. Şu, yani Amerika üniversitelerinde bir tane arsa var, work ethic denen arsa var. Jüdyen küçülü work ethic var. Ula, jüdyen katlı hareket kılıp, katlı iş yaşadı, katlı oğlumlaya keçe gündüz laboratuvara gelip iş yaşadı. Şu asosyan anaka, katlı iş yaşadı gerek. Şimdi hama giyenmez albette bu, işte yok buluş gerek. Kallı buluş gerek, yakışı buluş gerek, bu halkı. Chestiki topatoriyada sanım katta adam bilan mashhur adam bilan ishlashingiz kerak aynisi PhD qilganda buni ham o'zini mushkulotlari bor dedingiz. Rostdan ham o'sha injiq bo'ladi dedingiz, lekin o'ta aqlli bo'ladi. Umuman. O'sha. Chunki nimaga buni aytaman? Men masalan, men o'zimni advisorim bilan nimani ham unchalik aniq kallam zo'r ishlamasa ham sal-pol ishlaydi. Men advisorim oldida o'tirardim-da, men haligi Aligi Sherlock Holmes Dr. Watson Burke aligi. Ma aligi brilliant aligi Dr. Watson bilib o'tirardim do. Shunaqa. Yo'q, hozir siz aytyapman. Bu masalan harakat qilib o'qib boshqa narsa. Oldi Dr. Watson bilib o'tirardim-da. Masalan, u shunaqa anaqalarni bilib tashardi. Lekin men bildimki, keyin u yerdan chiqib tashqariga chiqdimki, qaradim u yerdagi intellektualni anaqa atmosfera Boshqa yoqda juda ham ustun bo'lar. Masalan, boshqa bu yerdan chiqib bordingiz, masalan, boshqa joylarda hatto men masalan aytishim mumkin, keyinchalik postdoc qilib Northwesternga bordim. Northwesternga bordim, ko'rdim hammasini, Northwestern bo'lmasa ham yaxshi universitet. Meni advisorimni intellektualni anaqasidan bahraman bo'lib borgandan keyin yerda qarasam, "Ya bular chipuxaku bular." Ya'ni bular ish narsa emas-ku deb o'ylashdi masalan. Tushunyapsizmi? Bu shaxsan masalan o'zim aniq. Shuning uchun katta yaxshi aniqlik, kuchli odamlar bilan ishlash o'ta muhim aslida. Bu juda ham muhim, lekin uni o'zini juda ham qiyin taraflari bor. Ya'ni odam masalan psixologik qiynaladi, masalan, siz yaxshi bilasiz masalan, Ikromjon ham endi boshladilar masalan, chunki uni yaxshi ishlab, haligi yurakka yaqin olmasdan haligi harakat qilish kerak. Shunaqa, to'ppa-to'g'ri aytasiz, yurakka olmasdan deb, to'ppa-to'g'ri. Chunki bizada misol uchun, ayniqsa bizda ko'pchiligimiz o'sha nima deydi, psixologik tomondan ham tayyor bo'lmasligimiz mumkin-da. Misol uchun professor sizga aytishi mumkin, nima qilding deb-da, misol uchun qanaqa yozding o'zi, nima uchun bunaqa grammatika xatoing ko'p deb-da, misol uchun-da. Lekin u ertasi kuni esdan chiqib ketadi uni, misol uchun-da. Yoki misol uchun to'g'rilaganingizdan keyin mayli deydi, misol uchun-da. Yoki mashhur joylari bor-da. Kim bo'lsa bizga endi ingliz tili baribir zo'r olsak ham baribir ona tilim emas, to'g'rimi? Yoki misol uchun o'rganadigan narsalarimiz ko'p. Nobel yutgan odam endi bekor nima ko'r yutmagan-da u. Ya'ni nima deydi, ammo xolasi o'sha Nobelda ishlamasa kerak, shuning uchun yutmagandir, qo'pol qilib aytganda-da. Chunki o'sha mashhur odam dedingiz, bir bizaniki ijtimoiy soha, bir mashhur odamni darsini oldim-da mana sohamizdagi.
Deki gün odam bilan o'zi 5 yilda 2 marta uchrashganman. 2 marta, 2 marta ham 15 minut zo'rg'a uchrashganman. Ya'ni 15 minut zo'rg'a uchrashdim deb odam bilan de. Keyin endi gaplashib endi ana bo'ladi-ku endi aspirantura qo'yasiz, palonni o'qidingiz, pistonni o'qidingiz, piston joyini o'qidingiz de. Endi men odam endi ozgina challenge deymiz-ku, challenge qilaman o'zimcha deb. Men bu paperni o'qidim, men bu admission o'qidim. O'sha joyda shunaqa yozilgan ekan desam, u odam menga qarab nafaqat u ilmiy ish o'qiganini, balki o'sha yerda yozilgan detalini men aytmaganimni aytib ketdi-da. Ya'ni aytmoqchimanki, men o'shanda ketdim, deb bo'ldi, bu odam bekordan bekor emas ekan, deb aytmoqchimanki, rostdan ham o'sha zo'r bilan ishlashda qiyinchiligi bor, o'shanga tayyor turishimiz kerak. Ikromjon, siz hali advisor tanlamadingizmi? Sizda nima bo'ldi hozir? Yo'q, hali bizda unga ozgina bor, lekin bunga aloqador baribir qiyinchiliklar bor. Masalan, hozir birinchi bizda 3 yil fal olinadi. Talabadagi o'qiladi. Bu o'qish davomida o'z tiliga qo'shimchasiga ilmiy ishingiz haqida ham o'ylashingiz kerak. Bir tomondan darslaringiz bor, ikkinchi tomonda ilmiy tomonda fikrlashingiz kerak. Karyerangiz to'g'risida o'ylashingiz kerak. Ya'ni qaysi yo'nalishda ketaman, nimalar qilaman? Undan tashqari hali work life balance deydi-ku, ishlarni yo'lga qo'yish kerak. Masalan, o'z vaqtida uxlashingiz kerak, o'z vaqtida ovqatlanishingiz kerak. Bu narsalar oddiy narsa-yu, lekin jarayon boshlanganda buni yo'lga qo'yish juda ham qiyin. Masalan, bitta dars orqasidan ikkinchisi boshlanadi, bitta topshiriq orqasidan ikkinchisi boshlanadi. O'shanda o'zingizga vaqt ajratishingiz juda muhimdir. Bu ko'p nima deydi? E'tibor talab qiladi. Bundan tashqari, endi Sherzod akadan sal farqli ravishda bizni soha ijtimoiy soha bo'lgani uchun men shu narsani ko'pchilikda sezganman, ayniqsa o'zimda. Mana magistraturada O'zbekistondan keldim, birinchi haftalari leksiyalar bo'ladimi yoki qanaqadir topshiriq bo'ladimi? Ko'pincha ular critical thinkingga e'tibor qaratishadi. Masalan, mana shu maqolani o'qib qaysilarga qo'shilasan, qaysilarga qo'shilmaysan, qaysi argumentlarga qo'shilmaysan deb savol berishadi masalan. O'shanda tanqidiy jihatdan mashhur maqolani yoki leksiyaga baho berish o'zimda juda ham qiyin bo'lgan. Hattoki men 2 yil magistraturada o'qigan bo'lsam, u tajribamni mana doktoranturaga oladigan bo'lsam, o'zimni bu sohada juda ham kuchli deb hisoblamaymanda. Chunki bu yerda o'qigan talabalar bilan hisoblasangiz, nafaqat bu yerda, juda ko'p chet davlatlardan kelgan talabalar bilan ham o'qiganmiz. Hayron qolardim-da. Masalan, umuman o'ylamagan, kutmagan tanqidiy fikrlarni berishadi. Men o'ylardim, mana miyam bunga hali nima deydi, algoritm bunga mos kelmaydi deb ba'zida shunaqa ham o'ylab qolardim-da. Chunki juda ham tanqidiy jihatdan juda yaxshi shakllangan. Bizda mana shu narsa menimcha o'xshaydi. Bu endi ko'p omillar bilan bog'liq, tarbiyaviy, madaniyatdagi, undan tashqari siyosatdagi omillar bilan, lekin vaqt o'tishi bilan menimcha odam o'zini majburlab shu jihatni ham rivojlantirish kerak, ayniqsa ijtimoiy sohada o'qiyotgan bo'ladi. Chunki masalan, turli xil tomonlarni ko'rish bizning sohamiz uchun juda ham muhim. Undan tashqari o'zimda sezganman, magistratura masalan ingliz tilini bilib o'rganib kelganmiz, lekin baribir boshqalar bilan solishtirganda, ayniqsa amerikaliklar bilan solishtirganda juda ko'p topshiriqlar bo'lgan paytda bu narsa biroz minusingizga ham ishlashi mumkin, chunki amerikaliklar masalan bitta aytaylik topshiriq bajarish uchun bitta essay intro yozish uchun aytaylik masalan 5 soat sarflasangiz, 10 soatga sarflashingizga to'g'ri keladi. Ya'ni ba'zi bir odamlardan 2 barobar ko'proq ishlashingizga to'g'ri keladi. Maqolani o'qishda ham, umuman boshqa jihatlarda. Shuning uchun vaqt jihatdan sal qiyinroq bo'ladi. Keyin magistratura, PhD, undan ham nima desa bo'ladi, raqobatdoshligi yuqoriroq bo'ladi. Atrofingizdagi talabalar ham juda ham aqlli, bilimli bo'lishadi. Ulardan ortda qolib ketishni xohlamaysiz. Shu sababdan mana Shirzotaga aytganlardek, ko'pincha uxlamaslikka to'g'ri keladi. Ko'p vaqtingiz kutubxonada sarflashingizga to'g'ri keladi. Lekin oxir-oqibat bu hammasi sizning foydangizga ishlaydi. Ya'ni bu magistraturadan, bu doktoranturadan yaxshiroq, bilimliroq bo'lib chiqasiz. Shu sababdan birinchi navbatda o'zingizga e'tibor qaratib, sog'lig'ingizga, undan tashqari
time management deydi ko. Prioritetlerini doğru aldığınızda kullanış. Şunaqa qobiliyatli ham magistraturada, doktoraturada juda muhim. Juda muhim. Hatto keligi hayotingizni o'zgartirib yuboradigan darajada muhimda. Oddiy qaraladigan mana shu life skills ham. Shuning uchun iloji boricha agar imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, bakalavrda o'qishayotgan bo'lsa, shunaqa narsalarni o'zlariga odat qo'yishsa, keyin magistraturaga kelganda osonroq bo'ladi. Rahmat kattakon. Yaxshi aytdingiz. O'sha boshida gaplashgan, o'sha Sherista kim aytgan passionga yana bundoq olib kelib qo'ydingiz. Ya'ni passioningiz bo'lmasa, o'shani yaxshi ko'rmasangiz, javob qilishingiz, davom ettirishingiz qiyin ayniqsa aspiranturada. Keyin yana o'sha aytdingiz, ya'ni soft skillslar bo'lsin, to'g'rimi? Life skills, o'sha time management qanaqa qilasiz? Faqat o'qishdan iborat emas, deymiz. Masalan, hozir ham ko'ryapmiz-ku, Covidda uyda o'tiramiz hammamizda, sezmoqmizda toza havoda nafas olish qanchalik muhimligini, tashqariga chiqib aylanib kelish kerakligi qanchalik muhimligini sezmoqmiz. Chunki mana o'zim ham 2 kun o'tirmasam, nimadir yetishmaydi-da, nima bilmayman, lekin hamma narsa bor, issiq uy, lekin o'sha yurish, turish, mashq qilish, havo olish, to'g'ri ovqatlanish to'ppa-to'g'ri emas. Keyin bizni chet elliklarga rostdan ham, ya'ni ingliz tili misol uchun mani soham ingliz tili bo'lsa ham, lekin baribir ikkinchi tilda. Ikkinchi tilni yomon tomoni sekinroq o'qiysiz balkim, sekinroq yozasiz balkim yoki ko'rib chiqishingiz kerak. To'g'ri, ya'ni o'qiganda ham siz asar o'qimayapsiz, siz ilmiy maqola o'qiyapsiz. Ilmiy maqolada terminlar bor, u terminni ma'nosi bor. U ma'nosini bir narsani bildiradi o'tda, ya'ni bitta so'z emas, u teoriyami, boshqa narsami, o'shanga shu joylarda to'g'ri qiyin bo'lishi mumkin. To'g'ri aytdingiz. Endi juda ham ko'p savollar keldi bu yerdan. Savollar keldi. Bir narsa qo'shmoqchi edim. Bemalol. Bu yerda critical thinking haqida aytdilar, kritika qilib o'ylash haqida. Bu o'sha yana aytib o'tdilar, bizdagi ta'lim tizimimiz shunaqa. Hammada bu bor. Masalan, siz aytyapsiz, manda ham bo'lgan. Men bu tabiiy fanlarda o'qiyman. Tabiiy fanlarda unaqa qanaqa critical, you know, nima xato qildi? Bizda o'rganilmaganda, bizda ta'lim tizimimiz shunaqaki, bizda ta'lim tizimimizda bu narsa bir nimaniga nima deydi, kritik yondashish, nima deydi o'zbekchada? Tanqidiy yondashish. Tanqidiy yondashish ko'pam xush ko'rilmaydigan narsa. Bu narsa butun hamma o'zbeklarda bo'ladi. Ya'ni deb o'ylayman, hamma o'zbeklarda bu narsa, bu muammoga masalan Ulug'bek ham shu muammoga. Menda eng katta muammo shundaydi masalan. Ish qilardim, boshlanib qilardim, aytardim masalan, zaytgandaqa kelib turib, kim men nima xato qildi desa, men normal, yaxshi, vroje to'g'ri, chiroyli deb bo'lmasa, u doktor tayyorlardi. Bunaqa bo'ldi, mana qilsa bo'ladi, nimaga buni qilmading va hokazo. Chunki bu narsa juda ham muhim, ya'ni rost siz aytganingiz juda ham muhim deyman. Ya'ni rivojlantirish kerak o'zida. O'zida bu endi spesifik holat o'zbeklar uchun menimcha deb o'ylayman. Yo, yaxshi aytdingiz. Yaxshi aytdingiz. Keling, hozir bu yerda yana savollar bo'ldi, lekin savol olishdan oldin keling shu to'g'risida gaplashaylik. Yaxshi aytdingiz, Sherista aka, ya'ni o'sha birov tanqid qilganda, ya'ni nafaqat siz tanqidiy fikrlashingiz, to'g'rimi? Misol uchun maqolani o'qib, bu maqolani metodikasida qanaqa ayblar ko'rdingiz, rezultatda qanaqa ayblar ko'rdingiz, boshqa joyda qanaqa ayblar ko'rdingiz. Nafaqat bu, balki sizga ham berilgan tanqidni to'g'ri uchun olish, to'g'rimi? Ya'ni u sizni dushmaningiz emas, u sizni otvormoqchi emas, ya'ni u sizni bekordan bekor sizni tanqid qilayotgani yo'q, rostdan ham ishingizda rostdan ham tanqid bor. Misol uchun maqola yozamiz, iltimos agar noto'g'ri gapirsam aytinglar, maqola yozamiz yoki maqola o'qiymiz, har bitta maqolada limitations degan bo'limi bor, to'g'rimi? Limitations, ya'ni qilgan ilmiy ishingizda qanaqa kamchiliklar bo'ldi. Bizani sohada shunaqa-da, misol uchun Sherifga, misol uchun qanaqa soha, misol uchun limitations bor. Ko'pchilik, misol uchun 90%dan ortiq avtorlar yoki jurnallar buni talab qiladi. Chunki har bitta yana nimada qilingan ilmiy ishda qaysidir kamchiliklar bo'ladi, o'sha limitations, ya'ni qo'yib ketish kerak. Mana shu narsaga rostdan o'rgatishadi. To'g'ri aytasiz, birinchi, ikkinchi kursda bir professorimiz bor edilar. Misol uchun bundoq qayd edilar menga, mana buni yoz deyman. Sen yozuvdan dars berasan, ha. Mana bu paragraf yaxshi yozmayapsan-ku, nima bo'ldi bu yoqqa derdilar-da. Yoki men o'ylardimki, bu odam meni yomon ko'radi, bu odam meni deb o'ylardim-da. Men shunaqa, ya'ni shunaqa tushunardim-da. U odam meni foydam uchun aytyapti-ku, men deb aytyapti-ku odam. To'g'ri, shu joylariga e'tibor berishimiz kerak. Endi uzr so'rayman, bir qancha Zoom meetinglar bo'lib ketib qoldi tashqaridan. Xullas, hozir savollar kelib tushyapti. Hamda ko'pchilik rahmat deyapti.
Azamat Abduqodirov sizga alohida rahmat aytishyapti. Rahmat. Katta rahmat. Bobur Hajilay foydali suhbat bo'libdi. Yaxshi, rahmat sizlarga. Endi savollar shunaqa bo'libdi-ki, ya'ni scholarship olsak bo'ladimi deb. Tekinga o'qisak bo'ladimi Amerika Qo'shma Shtatlarida? Ayniqsa bitta sinimizmi yoki opamiz aytibdilar, ya'ni MBA sohasi bo'yicha ham gapirsanglar deb. Oramizda MBA qilganlar yo'q menimcha, to'g'rimi? O'shanga noto'g'ri ma'lumot berishdan qo'rqaman. Lekin Maftuna sinimiz yoki opamiz agar MBA qilishga qiziqayotgan bo'lsangiz, LinkedIn'ga borib qarab ko'ring, qani qaysidir vatandoshimizda MBA bormi ekan, shular bilan suhbat qilsangiz bo'ladi yoki kelajakda balki Chicago Uzbek Amerika tashkilotida agar imkoniyat bo'lsa, balki alohida MBA yo'nalishi bo'yicha ham balki bironta bir suhbat qilarmiz. Ya'ni noto'g'ri ma'lumot berishdan qo'rqamiz, chunki bu yerda siyosatshunoslik, tilshunoslik, kimyo hamda software engineering sohalari bo'yicha bu yerda mutaxassislarimiz yig'ilishgan. O'shanga MBA to'g'risida noto'g'ri ma'lumot berish niyatimiz yo'q. Scholarship moddiy jihatdan, ya'ni nima bo'ldi hozir, misol uchun Cherstaka Ikromjon, Azamat, sizlar o'qigan paytda qanaqa o'qidinglar? Scholarship bo'ldimi yoki tuition bo'ldimi yoki assistantship bo'ldimi? Umuman hozirgi o'qimoqchi bo'lganlarga scholarship jihatdan qanaqa maslahatingiz bor? Boshlasam, tabiiy fanlar bo'yicha scholarship bilan o'qish umuman muammo emas. Ya'ni tabiiy fanlar bo'yicha pul to'lab o'qish, magistratura va hatto anaqada PhD-ku aspiranturada qo'yasiz. Aspiranturada siz ishlab berasiz ularga, ular sizga oil, ya'ni kimdir qaysi professor laboratoriyada ishlab, unga ya'ni fogert bo'lasiz-da, qisqasi aytganda shunaqa. Shuning uchun u pulini to'laydi. Masalan, aspiranturada pulini to'lashadi. Magistraturada ko'proq pulini to'lashadi. Ya'ni buni har xil anaqalari bor. Sxemalar bor. Masalan, ximiyada ko'p, ximiyada nima ko'p, laboratoriya ko'p. Masalan, dars o'tadigan ham har bir darsda o'zining laboratoriyasi bor. Laboratoriyani kim o'tadi? Teaching assistant o'tadi. Teaching assistant kim? O'sha magistraturada o'qiydigan, boshqa ba'zida aspiranturada o'qiydigan, masalan, bizda University of Illinois'da bir semestr, ya'ni uch semestr teaching assistant bo'lish kerak. Masalan, 10 semestr o'qisa 5 yil, 3 semestri teaching assistantship bilan bo'ladi. Ya'ni dars olgan vaqtingizda ana taxminan bir aniq keladi. Siz o'sha assistantshipdan pul olasiz, misol uchun. Shunga endi kim tabiiy fanlarda o'qisa, albatta tabiiy fanlar bo'yicha osonroq ketaylik ketish, ingliz tili bilish kerak va scholarship oddiy holat, ya'ni tabiiy fanlar bo'yicha oddiy holat scholarship. Rahmat. Azamat, siz qanaqa o'qigansiz? Keyin shu bo'yicha aytsangiz, ya'ni qanaqa bo'lgan sizda? Scholarship olganmisiz yoki assistantshipmi? Birinchi yili full tuition to'laganmiz, ancha qimmat. Keyin ikkinchi yiliga borganda shu Dan diplom universitetida tutoring service bo'ladi. Ya'ni o'zingizni baholaringizni yaxshi ko'rsatsangiz. Ya'ni o'zingizni ya'ni coding skills yaxshi ko'rsatib bersangiz, yangi kelgan, ya'ni freshman studentlarga, qiynalayotgan studentlarga yordam berasiz. Ya'ni tutoring service как будто бы bizda ham bo'ladi-yu, qanaqa deydi? Tutor. Ya'ni tutor bo'lasiz. Repetitor bo'lib ishlaysiz, ya'ni repetitor o'sha coding bo'yicha o'sha qiynalayotgan bolalarga yordam berib, o'sha vaqt ajratiladi, haftada bir 6-7 soat vaqt ajratiladi. O'sha vaqt bo'yicha o'sha universitetni laboratoriyada o'tirasiz, kelib sizdan savol so'rashadi, yordam berasiz. Sizdan yordam so'rashadimi, yo'mi odam bo'ladimi, undan qat'iy narsa, universitet sizga o'sha pul hisobidan nimangizdan, tuyishingizdan olib qoladi, ya'ni sizga skidka beradi. Aha, tushundim. Demak, bu yerda hozir ko'pchilik bizdan tomosha qilyapti. Ya'ni tuition deganimizda universitetga siz berishingiz bo'lgan, kerak bo'lgan kontrakt puli, to'g'rimi? Siz u universitet uchun, ya'ni o'qituvchi bo'lib, repetitor bo'lib ishladingiz. Repetitor bo'lib ishlaganingiz hisobiga universitetga siz to'lashingiz kerak bo'lgan kontrakt pulini universitet kamaytirib beradi yoki yo'q qilib beradi, hamda sizga oylik to'laydi.
Shunaqa. Hozir qo'shimcha sifatida aytib o'tmoqchiman. Men ham misol uchun University of Illinois Champaign-Urbanada o'qiganimda o'sha yili necha pul edi? Bir yilga 35 ming va 40 ming dollar tuition edi. Magistratura qilish uchun 35 ming 40 ming pul edi. Mani imtihonlarim TOEFL natijalarim yaxshi bo'lgani uchun menga universitet teaching assistantship ya'ni o'sha teaching assistantship mas'uliyatini bergan. Men o'tta dars berardim. Dars berganimni hisobiga universitet 35 ming 40 ming pulni kech yuborgan. Shu bilan birga men o'tta ishlayotganim uchun, dars berayotganim uchun universitetga menga universitet o'sha 700 mi 800 mi dollar pul berardi. Ya'ni talaba uchun yetarli pul edi. Kitobingiz uchun, turishingiz, joyingiz uchun mana shunaqa bo'lardi. Demak, Azamat sizda ham xuddi shunaqa bo'lgan, to'g'rimi? Shunaqa. Ha, birinchi yili o'zingiz to'lagansiz. Lekin qimmat bo'lganda qimmat, to'g'rimi, Amerika universitetlari? Lekin O'zbekistonda ham boylar ko'p. Hey. Endi nima deydi? Agar arzonroq variantlarni ko'radigan bo'lsa, kichkina katta shaharlardan uzoqda turish kerak. Masalan, Chicago, New Yorklarda yashashingiz puli bor, nimasi bor. Iloji bo'ladigan bo'lsa, masalan, qishloq joylari, kichkina shaharlarda tuition puli arzonroq bo'ladi. Undan tashqari yashash xarajatlari ham kamroq bo'ladi. Agar O'zbekistondan har taraflama pul taraflama planlashtiradigan bo'lsangiz, o'sha narsalarga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Masalan, u Illinois'ni o'zida o'qish qimmatroq boshqa joylarga qaraganda, Boston atrofida, Chicago atroflarida, New York atroflarida, katta shaharlar atrofida o'qish hammoq qimmat yuradi. Agar arzonroq variantlarni ko'radigan bo'lsangizlar, qishloq joylardan, shunaqa joylardan o'qisangizlar, u yerlarda o'qish puli arzonroq qochadi, yashash xarajatlari arzonroq qochadi. Lekin internship masalasiga kelganda, internshipni boshqa joyga borib qilishga to'g'ri keladi bo'ladi, kattaroq shaharlarga. İstemiyorum. Orada kim ümit koydunuz? Şunaqa. Başı esinden çıkıp alındı. Şu anaqa. Şeristeki Azamat, İkromcan, Kotkar Ahmad. İkromcan, hazır siz gelin butamız. Sizlere rahmet edemem. Çünkü ben sizlere bir saat dedim. Hazır bir saat 40 minut bu kettim. Çünkü sohbetimiz yaxşı bu adı. Belki yani 15 minut 20 minut da kutu alıştık etimizi. Etip etmem. Kopçiliği rahmet edemem. Kopçiliği özlerine yaxşı isteyelerin tılaşı attı. Yani bir madde Kotkar Ahmad sizlere. Çünkü hani kıymetli vaktiyle anayın. Bo'tta turib savollarga javob berayotganingiz uchun bir anaqa aytdilarki, Mirjaxon Turdiyev degan bir ukamiz yo akamiz aytdilarki, shu AQShda PhD qilayotgan o'zbekistonliklardan iborat virtual study group tashkil qilish kerak, PhD darajasiga ega bo'lganlarni taklif qilish mumkin bo'ladi, mentor guide speaker sifatida deb. Mirjaxon, juda ham zo'r fikr aytibsiz. Ya'ni agar o'zingizni vaqtingiz bo'lsa, o'zingizni imkoniyatingiz bo'lsa, o'zingizni shu qiziqishingiz bo'lsa, bitta guruhga qiling, men o'zim qo'shilaman o'sha yerga. LinkedIn'da guruhga bo'lsa follow qilaman, Instagram'da guruhga bo'lsa follow qilaman. Bu tashkiliy ishni amalga oshirish azgina qiyinroq bo'ladi. Misol uchun bitta masala, misol uchun men o'zim Chicago Uzbek Amerika tashkilotida kengash a'zosi sifatida ishlardim. 2 kun oldin uzr so'radim. Ya'ni ishlarim ko'payib ketganidan uzr, men boshqa kengash a'zosi bo'la olmayman. Chunki o'zim ishlarimga, akademik ishlarimga ta'sir qilyapti deb. Ya'ni aytmoqchimanki, bunaqa savobli ishni qilish juda ham katta mehnat hamda vaqt talab qiladi. Shuning uchun ham agar shuni ketiga tushsangiz, bemalol. Ya'ni mana hozir o'zida ko'ryapsiz, Sherstekamda PhD, menda PhD, Ikromjon PhD qilyaptilar. O'shanga agar shu narsa sizga qiziq bo'lsa, davom ettiring. Juda ham zo'r bo'lardi. O'zbek diaspora degan guruh bor LinkedIn'da. Kelgan millatdoshimiz Behzod Hoshimov borlar, PhD qilyaptilar. Ko'p PhD qilayotganlar, ya'ni agar guruhga qilaman desangiz, juda ham zo'r bo'lardi. Ikromjon, sizga o'tishdan oldin bor-ku, sizga o'tishdan oldin hozir anaqadan bir azamat sizdan bir savol so'ramoqchi edim. Bir millatdoshimiz so'rayaptilar. Misol uchun, men MA, ya'ni o'sha ijtimoiy sohada o'qidim. Endi software engineering yoki qaysidir boshqa sohada o'qimoqchiman magistraturani. Endi o'qisam bo'ladimi, ya'ni o'tib magistraturani topshirsam bo'ladimi? Sherstiki azamat sizni bir anaqalar tushmaganmi, ishingiz tushmaganmi? Ya'ni misol uchun tilshunos bo'ldim yoki siyosatshunoslikdan kimyo qilmoqchiman yoki software engineering qilmoqchiman. Qanaqa bo'ladi? Shu savolga hozir javob yozayotgandim. Boburjon so'ragandilar. Men
Bakalavrını Westminster'ın yuridik sahasında okuyamam. Bölge gelip software engineering'de master okuyamam. Bir kitle ham üniversitelerde emez. Bir kitle üniversitelerde. Mesela Chicago'da DePaul'da var. Sizin üniversiteniz North Eastern Üniversitesi yan var. Eğer siz bakalavrınız başka sahadan buladı yan bolsa, onların introduction fenleri buladı. İhtiyari introduction fenleri buladı. O 6 fen, yani bir yıl devamında okuluş gerek buladı yan fen. Sizge aytadı, oşa 6 fenni ötüledigen narsalarını bilişin kerek deyiladı. Bu degani o'sha 6 ta fanni o'qishin shart emas, lekin bilishing kerak, talabga javob berishing kerak. Sizga variant beradi. Mana 6 ta fan. Xohlasang imtihonlarni topshirib, isbotlab ber o'sha narsalarni bilishingga. Yoki o'sha fanlarni olib, o'sha fanlarni olib imtihonlardan o'tgin deydi. Ya'ni menda ham shunaqa bo'lgan introduction to programming, bu yerda algorithms, data structure fanlar bo'lgan. Computer systems o'sha fanlar bo'lgan. 6 fandan 6 fandan o'sha 4-tasini olganman, 2-tasini imtihondan o'tganman. Ya'ni introduction to algorithms ni o'tganman, o'sha ikkinchi advanced algorithms fanını, kengi uşa follow up kıladığın fanından tayarlanıp, uşa introduction ogenlaki, fundament ogenlaki mürekkebrak algoritmda boyunca ulma kılıp, imtihanını topşırıp, uşa fanlarını büyük kıyamda. Asosiy magistratura fanlarını boşlayatkenimde uşa kurs bergemi mənşi fanlarını aldım. Mənşi soka boyunca bilimim var. DePaul Üniversitesi bu köprak profesyonel yöndeşedigen, yani sizi nümayenizden karaydı. Eğer bakalavr başkaca sokakta buladigen bese, lekin sizi iş tercihbeniz buladigen bese, projekleriniz kurs geçiniz mümkün. Projekleriniz kurs etmen, maşallah projekleriniz işleyken ben GitHub ekranlarınız verirsiniz, uşuna görseniz, görüşedi, etişedi. Hem öyle, mənşi fərlərini alışın şart demez. Lekin, mən bu fərlərdə, mən bu fərlərdə ya ki imtihanını tapışır, ya ki üç fərlərini koşup olgun deydi. Tushundim. Demek qaysi turmanda prerequisite var. Yani, uşanga qaytamız, başıda bir etken gapimizga, yani, biz hozir 4 ta odam yig'ilib, o'zimizni fikrimizni bildiryapmiz. Lekin menimcha eng zo'ri, eng yaxshisi bizni fikrlarimizdan o'rganib, o'sha siz topshirmoqchi bo'lgan universitet, siz topshirmoqchi bo'lgan programmani o'zingiz o'sha qarab chiqishingiz internetdan, to'g'rimi? Azaman, ya'ni o'zingiz ko'rib, o'zingiz qarab, chunki Amerikada 50 ta shtat bor, bu degani Amerikada 50 ta O'zbekiston bor degani. Har birta shtatda o'zini universiteti bor. Masalan, Illinois o'zida Northwestern University bu shaxsiy universitet bor, private University of Illinois private, lekin University of Illinois Chicago bu public university, davlat universiteti, Champaign-Urbana ham davlat universiteti. O'shanga hammasida farqliklari bor. Shu joylarga alohida e'tibor berishingiz kerak. Kelinglar endi bu yerdan chiqib, hozir Ikromjon sizda misolchi nima bo'ldi hozir? Ya'ni o'zingiz oldingizdan pul to'layapsizmi yoki tuition oldingizmi, scholarship oldingizmi, qanaqa bo'ldi? Mana Sherzodga ham aytdilar, doktoranturada, PhD'da siz o'qituvchi yordamchi bo'lasiz. Shuning uchun ular asosan grant berishadi, stipendiya ham berishadi. Endi magistraturaga keladigan bo'lsa, scholarship deganda bizda har xil tushunchalar bor. Scholarship masalan davlat tomonidan beriladigan scholarship bor. Endi Amerikada ko'p narsa universitetlar tomonidan beriladigan scholarship ham bor. Xo'p, scholarshipni qidirish masalasida keladigan bo'lsa, birinchidan mana masalan biz o'qigan universitetlarga borib, ularning veb-saytlaridan ko'rib topshirishingiz mumkin. Masalan, University of Notre Dame'da Global Affairs yo'nalishi bo'yicha grant bor hali ham. O'sha universitetga topshirsangiz bo'ladi. Yoki masalan Shirzit aka yoki Azamat aka universitetlarga kirsangiz bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, Amerikada o'qigan o'zbekistonliklar bilan bog'lanib, ularning universitetlarida scholarship bo'lsa, o'shlarga topshirsa bo'ladi.
Hobin de ikinci manba, mesela Google orkali scholarship haqda ma'lumot beradigan veb saytlarni qidirish kerak. Mesela uzman xuddi shunaqa qilib topganman. Ya'ni qaysidir veb sayt mening universitetim scholarship berish haqida e'lon qilgan, o'sha orqali topganman. İkinciden, agar bu narsada ham scholarship topilmaydigan bo'lsa, aytaylik Amerikadagi top 20 ta, top 30 ta, top 50 ta universitetlarni bitta-bitta ro'yxatdan qarab web saytiga kirib, scholarship qancha beradi, qancha bermaydi, o'shani qarab chiqish kerak. Masalan, ba'zi bir universitetlar 100% scholarship bermasligi mumkin, lekin 80% berishi mumkin. 20%ini nimadir qilib to'lash mumkin-da. Ya'ni bu yoqqa eng qiyin narsa Amerikaga kelib olishdi. Agar qanaqadir scholarship, yaxshiroq scholarship topib Amerikaga keladigan bo'lsa, nimadir qilib aytaylik tuyishini to'lab olsa bo'ladi. Kelish qismi sal qiyinroq. Endi bizning sohada, ijtimoiy sohada, endi tabiiy sohadan farqli o'raloq, meni tushunishim bo'yicha scholarship bor, lekin qiyinroq. Chunki ya'ni supply jihatdan kamroqda tabiiy sohalarga nisbatan. Shuning uchun agar bu yerda yaxshiroq universitetda o'qimoqchi bo'lsa, o'sha yuqorida aytib o'tgan JRE-larni, IELTS yoki TOEFL-larni sizni imkoniyatingiz oshiradigan har bitta o'zingizga bog'liq bo'lgan narsani maksimal darajada ko'tarish kerak. Chunki universitetlar shunchaki sizga scholarship bermaydi. Yaxshi bo'lganingiz uchun beradi. Shuning uchun o'zingizni ko'rsatkichlaringizni maksimal darajada yuqoriga ko'rsatish kerak o'qish davomida. Keyin universitetlarga topshirganda asosan o'sha scholarship beradigan universitetlarga topshirsa, ko'proq universitetlarga topshirsa kirish ehtimolligi ham yuqori bo'ladi. Masalan, shaxsan o'zimda endi PhD haqida magistraturaga topshirayotganda ham 10 adashmasam 10 taga yaqin universitetga topshirganman. Ularni hammasi ham qabul qilmaydi. Qanchalik yaxshi bo'lsangiz ham, ularning o'zini kriteriyalari bor. Siz ularga mos bo'lishingiz kerak. Men o'shadan ikkitasi qabul qilganman. Mana Notre Dame 100% grant bergan. Yana bittasi 80% mi, undan kamroq. Esimda yo'q hozir. Aytmoqchi bo'lganim, ko'proq universitetlarga topshirib, yaxshiroq ko'rsatkichlar bilan topshirilsa, kirish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. To'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz. Ya'ni misol uchun menga ko'pincha aytishadi, IELTS necha bo'lsin, 6.5 bo'lsinmi, 7 bo'lsinmi deydi. Men odatda aytamanki, birinchidan deyman, IELTS deyman, bu til bilish darajasi deyman. Qancha yuqori bo'lsa, shuncha yaxshi deyman. Misol uchun bilmayman, kim nima deydi hozir bu yerda, ko'pchilik millatdoshlarimiz kuzatishyapti. IELTS 6.5 bilan Amerikada o'qishingiz sal qiyinroq bo'ladi. Shunaqa. 7 bilan ham qiyin bo'ladi, misol uchun scholarship times. Shunaqa. Ya'ni aytmoqchimanki, qiyin bo'ladi degan kitob o'qiganda unaqa tushuna olmaysiz, lektsiya eshitganda unaqa tushuna olmaysiz-da. O'zbekiston universitetlari uchun 6.5 yaxshidir, lekin Amerika universitetlari uchun juda past. Ikkinchidan, o'sha qancha yaxshi katta reyting olsangiz, shuncha yaxshi, chunki universitet sizni oladi, aytadiki, "Hey, qara" deydi. O'zbekistondan deydi, IELTS'dan bittasi 9 oldi deydi. Bizani universitetdagi talabalar IELTS'dan 9 oladigan talabalar deb, ya'ni universitetdan faxrlanadi deb. Shuning uchun ham sizga kelgan o'sha Ikromjon aytganlaridagi yoki GRE'dan boshqasidan sizga o'sha misol uchun scholarship kimga kerak? Sizga beriladi. Assistantship kimga kerak? Sizga beriladi. Ayniqsa ijtimoiy sohalarda mana shu joylari bor. Keyin yana ikkita narsani aytib o'tmoqchiman. Menga o'tgan yili O'zbekistondagi Elyurt Umidi fondidan menga ya'ni bog'lanishdi, maslahatlar so'rab bir narsalar qilib, menga shunaqa bo'lib tuyuldiki, ya'ni Elyurt Umidi fondida hammasini o'sha transparent deydi-ku, menga shunaqa bo'lib tuyuldi, ya'ni transparent, ochiq oydin qanaqa grantlar bor, qaysi universitetlarga grantlar bor, menimcha ma'lumot topsa bo'ladi, men ularni Instagramda kuzataman. Ko'pchilik dunyoning ko'pchilik universitetlari bilan aloqa qilishadi nazarimda. O'shani qarab ko'ringlar, O'zbekistondagi vatandosh millatdoshlarimizda Elyurt Umidi fondi. Qaranglar. Keyin grantlar o'z menimcha anchadan beri ishlaydi menimcha, to'g'rimi? O'zim lekin bunda kirib ko'rmaganman, lekin ko'p joylarda ko'raman ijtimoiy tarmoqlarda grantlar o'z bir Chicago'da bir yashaydigan bir millatdoshimiz ham bor edilar, ular ham aytdilar-da, grantlar o'zda o'sha har xil grantlar topiladi debdi. Ya'ni birinchi navbatda o'sha o'zingiz harakat qilishingiz kerak-da, o'zingiz qarab, o'zingiz harakat qilib o'sha Ikromjon aytdilar-ku, spreadsheet ochib 10 universitetni tanlab, qaysi talaba nimaga qanaqa bo'yapti debdi. Lekin shunchalik qiyin bo'lsa ham aytib o'tmoqchiman,
Mən Toshkentdəmən. Orta ailədə, yəni injenerlər, injener ata-anam oxumuşdu insanlar. Bizə bunaqa boy olmamağımız maddi cəhətdən. Yəni o şey anaqa bob durub Amerikada 40 milli, 30 milli universitetdə oxudum, xudaga şükür. Azamat. Mən Qoraqalpoqistandan Özbekistanda kelib software engineering bölməsində oxudular. İkramjan Notre Dame-da oxudular. Namangandanla özləri University of Illinois-da oxudular. Sherstakam Alabama-da oxudular. University of Illinois-da oxudular. Yəni Namangandanla hər xil yerdən kelib mana oxuduq. Demək biz qıldıq mı? Sizlər ham demək qıla alırsınız. Lakin ən əsasisi o hərəkət, o passion, şu narsanı çöktürməyinlər. O narsa sizlərin ən zor ortağınız, yəni məşu tapşırışa gələndə o universitetdə veb saytını yaxşı bilishilə kerakdi. Yəni universitetdə özü vardır. Məsəl üçün biz ani sahədə, amaliyyatçı sahəsində özüm ani kunda 2 dənə narsanı gördüm. Michigan State University-də 3-də professor 3 xil yönəlçi boyunca PhD-yə 5 illik grant verir. Demək qanaqdır funding alışkan ular. Professor qanaqdır funding olgan, ko'p puli bor. Esilədə tursun, grant degani pul degani. Çünki heç əsindən çıxmır 2 il aldan Özbekistandagi bitta universitetdagi prorektor bilan gaplashdim, o'quvchilari bo'yicha de prorektor bilan gaplashsam, bizada grantlar bor, lekin pulsiz grant dedilar-da. O'shandan keyin o'zim bilib oldim. Heç əsindən çıxmaydi. Özbekistandagi hamkasblarimiz, talabalar, millatdoshlar grant degani pul degani, iltimos esilədə tursun. Xullas kana Michigan State University-da o'sha 3 ta professor grant olganlar, o'shalar misol uchun PhD-ga madida topshirib, o'sha PhD-ga o'quvchilar bormi, qiziqadiganlar bormi, kelinglar deb aytayotdilar. Yoki Northern Arizona University, o'zim o'qigan universitetda ham universitet rektori PhD talabalari uchun qanaqadir grant tashkil qildi. PhD-ga kelganda talabalar o'qisin tekinga 5 yil degan ma'noda. Shu joylari bor, shu joylarga e'tibor berishimiz kerak. 54 minut o'tibdi hozir. Ya'ni tugatsagan bo'ladi menimcha. To'g'rimi? Tugatilik bilamiz, Qatarda hozir soat necha soat hozir? 8 mi? 8 bo'ldi, 5 da ham 8 kechqurunga. Chicago 8 bo'lib qoldi. Chicago'da bo'lsa lunch payti, obed qilishimiz kerak. O'shanga. Juda ham chiroyli suhbat bo'ldi, juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Kattakon rahmat. Agar qaysidir savollarga javob bera olmagan bo'lsak, uzr so'raymiz. Bugun ozgina texnik muammolarimiz bo'lib qoldi. O'shanga lekin bu to'liq videosini xudo xolisa Chicago Uzbek Amerika tashkilotini kengash a'zolari Azam Kamolovdan iltimos qilamiz. Xudo xolisa YouTube'ga chiroyli qilib qo'yishi bu YouTube'da bo'ladi. Undan oldingi ya'ni mavzuimiz Applying to US Colleges ingliz tilida bo'lgan edi. Bakalavrga imtihon topshirish bo'yicha Aziz G'oziyev bilan gaplashganmiz. Mana bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida PhD hamda magistratura yo'nalishlari bo'yicha o'qishga topshirish bo'yicha suhbat qurdik. Qaysidir ma'noda sizlarning savolingizga javob bera olgan bo'lsak yoki qaysidir ma'noda sizlarga yordam bergan olgan bo'lsak, juda ham kattakon rahmat, o'zimizni xursand nima deydi his qilamiz. Shu bilan birga yana doktor Sherzod aka Madrahimovga kimyo fanlari bo'yicha doktor Texas A&M universitetida ishlaydilar Qatardagi. Shu bilan Ikromjon To'xtasinov hozirgi paytda University of Illinois Champaign-Urbanda siyosatshunoslik fani bo'yicha birinchi kurs PhD talabasi hamda Azamat Abduqodirovga DePaul University'ni tamomlaganlar, Master of Science Software Engineering bo'yicha magistratura darajasini olganlar. Sizlarga kattakon rahmat. Hurmatli bizani kuzatadigan Chicago Uzbek Amerika tashkilotini webinarlarini kuzatadigan mushtariylarimizga aytib o'tmoqchiman. Bu videolar bizani YouTube kanalimizda bor. Qanaqadir savolingiz bo'lsa, o'sha yerda savol qoldiring.